Demek ben Moskva'dama Arslan'ın oğluna geldim. Kodu savun, uyu özdeki. Ne için de oldu? Pazar 25 minutta. Ne pulga sot olgamsız ya? Ya Özbekçe böyle. Şuna kadar. Kamrede taksistan yuradı. Banditem yuradı. Banditem yuradı. Diputatem yuradı. Kartı remont yer dakılıyor. İhtiyacı böyle adamı. Ha, çok iyi. Dokumentiyle bölmesi, işiyle bölmesi. Bu образование. Çok işte kriz jilaniyası bor. Uylanı görgen odamla bor. Onun için müracaatlar iş gerek. Bugün bitti üniversite, ben 350 lira cönerdim. 15% skit gerek. Dakika mı sorağa tutuyordu mu? Kuda küçükçe çıkana oturursuz mu oyda? King misin yo? Yerişim beni taptım. Mu kuda kolam iki alamız kalsız gibi batafsel malı bit bir alamız. Haran kuda. Dakika mı tez sorağa tutuyordu mu? Küçükçe çıkalma kuyulingiz ham. Nimaga qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizda pat tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadirdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument surag'i o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtan bizde kudalar kütü oladı. Kirdi çıktı kıldırıp bir karab Jonat adı. İndi kudakaydı uzı narklara bilen çırayla kıp çöntürüp gitti. Kudakaydı çöntürün gitti. Demek Kozakçı egeresi gətiga bir kum mobaylıda kirdi çıktı kılış niyatıda bulgen abunatçılarımız üçün San Peterburg'dan Samara yoki Chelyabinskga olib qaray. Tudabrakni bilet olamız. Aeroportga borgandan keyin bizdan o'zimizni vaditchilarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi. Qozoqcha egasiga bir kun mobaylda olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamerani yaqinroq olsam. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yoki berdagi biletlar kutdina yiram. Hey do'stam ekan ketdi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, men Moskvadaman. Arslonni oldiga keldim. Mendan 500 ming rubllik men brand nastavnitsva kursini oldi. Lichni brendini quramiz birgalikda. Hozir Arslon bilan yaqindan tanishtirmoqchiman sizlarni. Moskvada ko'pdan beri yashaydi. O'zining kvartirasi bor, o'zining ishlari bor. Xullas, yaxshiroq tanishamiz. Qanaqa hayotda o'zi yashaydi? Nima ishlar qiladi? Nu manga qiziq o'zimga. Ketdik birgalikda sizlar bilan ko'ramiz nima ish qilishini, qanaqa hayotda yashashini. Assalomu alaykum. Rostoychi. Men hozir liftga chiqayotgan paytda esimga keldi, men quruq qo'l bilan o'zbekchilik esdan chiqdi. Ya'ni bunisi uzr, hali alohida yana kelamiz. Prosta tanish uchun. Yaxshimisiz? Ishlaringiz? Pohodu, birdan mikrofon. Ishlar yaxshimi? Zor aka. Sog'inglar. Chaqirmasdan keldim. Bo'lyaptimi? Marhamat, xush kelibsizlar. Xodu savol, uy o'zingizniki. Ha? Ha? Sotib olgansiz. Necha pul bo'ldingiz? Hozir 25 ming turadi. 25 ming turadi. Necha xonali? 2 xonali. 2 xonali. Ha, kiramiz yurib, mehmon bo'lamiz. Kirish, proxoshka. Proxoshka kattaligi uchun biz xohlaganmiz shuni. Bu yerda spalni. Spalni? Da, gostinni, kuxni. Gostinni, kuxni. Toilet, sanuzel отдельно, сам главное. Yaxshi. Zo'r. 60 kvadrat metr. Aka, yetyapti. Endi siz bilan bugungi video shunaqangiki, yaxshiroq tanishtirish. Kim siz o'zingiz? Nima ish qilasiz Moskvada? Hayot qanaqa bo'lyapti? Men o'zim 2016-yil Moskvaga kelganman. 2016-yil Moskvaga kelib, shun bilan universitet sohasiga ish kirib ketganman. 2018-yildan beri ishga kirib, universitetda lavozimimda pomoshnik prorektorga yetkazib, uvolnenie bo'lganman. Nima uchun? O'zimni firmamni ochib o'zimni brendimni yurg'izishdi. Chunki bir vaqt ichida ishlab, i ular bilan firma ochib ishlash mumkin emas. Shuning uchun libato dedim, aytdim, конечно, за себя. Zo'r. Shuna qilib o'zimizni yaxshi. Farzandlar qanday?
Farzand kattasi. Aha. Amir, necha yoshda? Mana ham o'g'limning ismi Amir. 2 yoshi 3 oymi 4 oy bo'ldi. Kichkina. Onasi 1 oy 1 yoshga to'lmadi. Noyabrda 1 yoshga to'ladi. O'zbekchani bilmaydi. Birinchi rus tili, keyin o'zbek tilida. Birinchi rus tilini o'rgataylik. Yaxshi. Xatiya bu nimadirdan boshlasin. Zi. Kelinglar, mehmon bo'lganda interesni bar bu, ichkari ko'raylik. Qarang, da. Вот bu mehmonxona. Qachonlardir bu mani rabochiy stolim bo'lgan. Shu yerda ishlagansiz. Bu yerda men o'tirib ishlardim. Hozir bolalarni? Hozir bolalarni rabochiy stoli. Bu yerda. Bu yerda semeyni portretlar. Har doimgidek bismillah deb ushlaymiz. Birinchi bundan boshlamaymiz. Uyimizda Qur'on bor. Har doimgidek tepaga olib qo'yiladi. Da. Turadi bu yerda. Endi suhbatda topshirilgan narsalardan har doimgidek. Kстати, o'xshaysiz. Hamma aytadi o'xshamaydi deydi. Yoshligimga qarasa, yoshligim o'xshaydi. Yoshligimda chiroyli bola bo'lganmanda, kattaroq yurib hayot nima mana shaxol qolib ketdi shunga. Siz mana bu bitiruv kechamda bo'lgan diplom olgan paytlarim 2020-yil edi, как раз таки COVID. Diplom olgansiz. Da. Kelin bilan qanday tanishgansizlar? Metroda, mana. Metroda? Metroda, da. Seriozmi? Bir-birimizni просто ko'rib qolganmiz. Metroda ko'rib qolgansizlar. Da. Unga mani turqim yoqmagan, menga uni turqi yoqmagan. Yoqmagan. Mana. Yaxshi. Kishmish. Xulos, sevgi, muhabbat bilan qurilgan oila. Da. Endi bu hozir olib qo'ysanglar ham bu oyoq tagida o'yinchoq bo'lishi bu oddiy holat. Normalmi? Bolalar bor joyda, конечно, bo'ladi. Bu qayer? Moskvadan qayer bu yer? Moskvadan sentrdan 15 plus minus 20 minutlik metroda uzoqlikdagi joyda joylashganmiz. Metrogorodok deydi nomi. Hozir shu Krasnaya Vetkadan 4 ta stansiya pastga tushsak, как раз таки Kremldan chiqib kelamiz. Seriozmi? Da, uncha uzoq emas. 4 ta stansiyadan Kreml. 4 ta stansiyadan keyin Kreml, da. Donu. Bu dom yo'q edi biz olgan paytda. Prinsipi bu yerda hech qanaqa planlashtirilmagandi. Mana bu yerdan qarasangiz, polnichda Ostankinskaya bashnya, высоткалар hammasi ko'rinardi. Hozir sekin-sekin yopib tashadi. Endi o'zi yana shahar bo'lyapti-da, bu yerda elitniy rayoncha bo'ladi. Mana bu yerdan biznes klass qurilyapti, villa, milla, barobatlar hammasi bo'ladi. Bu yerdan o'zimizni zastroychik o'rtadan quryapti. Ну, в принципе, движмиш bu yerda прямо shunaqa bo'ladiki, такой Нью-Йоркка o'xshagan. Kelin bilan qanday mana qarang-da, ikkita muhitda katta bo'lgansizlar, ikkita mentalitet. Qanday masalan yashash? Rus bilan yashash, ha. Qanchalik bir-biringizni o'zbek bilan yashab ko'rmaganman. Shuning uchun menda bu bir yo'q-da. Sizga aytsam, o'zbek bilan yashaganimda mana bunaqa bo'lgandi. O'ris bilan yashab mana bunaqa bo'lyapti deb aytsa. Prinsipi, raz ikkita bolam bo'lib, уже почти 7 yildan oshdi. Birga bo'lgan bo'lsak, hali biror marta nima deydi, urush janjal qilib, bir isterika ko'tarib, bunaqa gap-so'zlar bo'lgan yo'q. Onasiniki ketib qolgan yo'q hali biror marta. Ha? Da. Menga endi o'zimdan kelib chiqib aytaman, yana ham aytaman, men balki unaqa emasdir. Bu yerda bo'li nima desam ekan, mudrость. Существует, да, барыбыр. Может, мне так повезло. Да? Да, больше мүмкін. Любой чүнкі еркекті орқасында айол бор дейді. Да. Шүн көрінмас, көрінмас тен тұрған дұр. Яқшы. Бұл онам. Да. Шынаға. Да, дядя. Дядя. Шынай, боларды тәрбиясы білам. Aslan uyda kelin. Da, dekretda oldin o'zi Plixanovni bitirgan, Krasnaya diplom Plixanov. Seriozmi? Audit bo'yicha i magistratura Plixanov тоже audit. O'zi bu yerda Moskvada top 5 ta audit kompaniya bor da, eng katta. O'sha audit kompaniyada namoz o'qiydigan payt bo'ldi. O'sha audit qiladigan kompaniyada senior darajasiga yetgandi. То есть senior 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 bularda shunaqa lavozim bor, чтобы банально там зам директор, зам проректор, зам bir balo bo'lmasligi uchun. Bularda shu senior bu degani, то есть menejerdan yuqori. Ularda консультант, потом birinchi испытательный, потом консультант, потом консультанттан yuqorisi и orqasidan menejer, menejerdan keyin senior adashmasam shunaqa edi. Yaxshi. Dekretga chiqdi. Da.
juda xafa bo'lib jo'natdi. Da? Ketmasligini kerak edi. Xafa. Hozirgacha zikr etdi. Hozirgacha zikr etdi. Kelin ishni ish qilmaydi, hamma ish. Hamma ish menda. Samayiz sizda. Ha, uning ishi shu unda ham ish bor, nimaga ish yo'q? Bolalar bilan zanimatsa qilishni ham katta turib. Eng qiyin turib. Ishonaver. Bularni razvichasi bilan shug'ullanish. Bular bilan o'tirib gaplashish, ovqatini vo'rima berish. Pampersini almashtirish. Pampersini almashtirish. Xullas siz davolnisiz. Men jalb qilayotganim yo'q aka. Ha? Da. Hayot yaxshi. Baxtli oilalardan bittasi deb o'zingizni hisoblaysizmi yo'qmi? Ha, ana. Shuna qilib ovqat berdi. Baxtli oilalardan bittasi deb o'zingizni hisoblaysiz. Ha? Ko'z tegmasin. Yaxshi. Kommentariyada tuflab qo'yinglar. Yaqinroq tanishaylik. Qayerdansiz? Kelib chiqish asl Surxondaryodan. Denovda. Denov tumanidan. Aha. Zemlakmiz. Ashay. Qo'shni. Qo'shni siz Sarosiyadan bo'lsak biz Denovdan. 4-sinfda Denovdan ko'chib ketganmiz. Toshkentga. Toshkentga, da. Ko'chib ketib, i в итоге hech menda xayolimda chet elda o'qish degan orzular bo'lmagan. Faqat organ ishda ishlayman deb juda nima deydi? Qiziq ekanman. Chunki dada organ. Dadam organda, onam yurist. I bizda shu nima deydi, bo'ladi-ku, predstavleniyada formadagilarga yugurib borib salom berish, vot eto vot. Немножко stretchib qolib ketgan. Shuning uchun bo'laman deganman-u i o'qishga topshirar paytimda normativ topshirish, podtyagivanie, mana bu hamma tortinish, turnikka tortinish, o'shalar bo'lganda yoqmagan uje. Nimaga? 5 kilometr 5 minutdanmi? 6 minutda yugurib kelish kerak ekan. Aha. Men 15 minut, 16 minutda yugurib keldim-da. Yugurib kelish qalay. To'xtab qolyapdim. Yo, не сдавайся dedi. Давай, yugur dedi. Oxiri bo'lib men topshirdim. Podtyaginada 2 marta 50 tortindim. Nimaga semiz edi javob? Endi tortinish o'zi yoshligidan menda yo'q. Bo'lmagan. Tortinishni yomon ko'raman. Aha. I mana shunga boshlangan normativlari yoqmagan. Hozir shunaqa bo'lsa, ichkarida keyin yorosa qiynalasan dedi. Shun bilan uni unutib boshqa universitetlarni qidirib boshlaganman. Keyin bir og'aynim Rossiyadan kelib qolib, Rossiyada o'qishga kirish oson. Rossiyaga kirsang bo'lmaydimi? Hamma o'qiyotibdi. O'sha paytlar ham bo'lgan ekan-da shunaqa. Keyin dadamga aytdim, dada, Rossiyaga o'qishga kiraylik. Nima deysiz? Neftigazgami yoki biron nimaga? Desam, "A kim bo'lmoqchisan? Rossiyada ham institut ko'p bo'lsa kerak." И в итоге через qilib связь top berdi, borib o'shalar bilan uchrashsan, gaplashsan. Znaniyang bo'lsa, значит, kirasan, bo'lmasam yo'q. Hozir kunda o'sha через topganingiz o'z shug'ullanyapsiz shu ish. Hozir o'zim shu ish bilan shug'ullanayman da. Aha. Yaxshi. O'sha hal kelamiz unga ham, hozir ofisga boramiz, xudo. O'shanda ularni yordami juda ko'p bo'lgan, chunki agar ular bo'lmaganda, u payt ruslar edi. Прям русский язычныйларды. Менге баштан айткан рус тилде гаплашкан ку, мен еликак түшүнгөнмүн, лекин еликак жооп бергенмин. Ну, сан деген 1 жылдан кийин кайтып келесан деген. Немеге десем, берде ачылган кварады, карап отурмайды саны. Деса мен айткамын да, мен улан ачылган кварама хала. Эмне деяпсыз? Хоп-хоп деди. Шун менен канакадыр документтерди йыгдырды. Hamma dokumentlar zaraniya yig'ilgan ekanda, obshchitsiyaga joylanishga spravka deyapdi. Qanaqa spravka deyamanda, keyin ularni gapi esimga tushib qolyapti. Ha, spravka yig'dirdi-ku. Spravkani beraman. Всё, хорошо. Joylashayman obshchitsiyaga. Kelyapman, universitet dokumentlarini so'rayapti. Dokumentlarni olib chiqib beraman. То есть hamma joyga zaraniya подготавливать qilib bizni jo'natib olgan. Dokumentlarni olib kelib, topshirib, уже hammasi vo'vrime bo'ldi. A kim o'zi kelganlar, пока справка об кемагунинче, документларни йиғиб бермагунинче общежитиега категорически жойлаштырганбыз. Улар бир кун яна снимать кылган, отель 3-4 кун. Короче, ну, бош оорыгы көп болган уларда, чем биздан көрө. Ну, в итоге улар хам кыйналып, ну, болган, лекин бизде битте преимущество, что биз заранее был готов дейди-ку. Келдиз, окуушка кирдиз.
o'qidingiz? Qiynalib o'qidik, tortib oldik, da. 3-kursdan уже volontyor bo'lib ishga kirib oldim. Bepulga ishladim 2 yil. Diplomim bo'lmaguncha ishga ola olmaymiz dedi. Сразу o'qishni bitirdim, diplom oldim, сразу universitetga как документ qilib ishga oldi. Orqasidan juda tez aktivnost проявлять qilib, naborlarni kuchaytirib, o'zimni ko'rsatib, nima qildim? Prorektor pomoshnik qilib oldi o'ziga. Dai samanga pomoshnik bo'lgan dedi. Ishingiz nima edi aslida? Prorektorni pomoshniki nima ish qiladi? Prorektorni pomoshnigi 2-3 ta bo'ladi. To есть o'zi uspet qilmagan narsaga u pomoshnik oladi. Допустим, uni obязанности bu universitetni popularniy qilish, o'zini отделini kuchaytirish, o'zini naborini ko'paytirish. То есть shunga o'xshab полностью universitetda o'ziga qarashli полномочияларni наилучшем виде qilish kerak. Siz faqat mana shu inostranchilar bilan ishladingizmi yo hamma bilanmi? Yo, menda faqat inostranchilar. Faqat inostranchilar bilan. Da, chunki Rossiya pasporti bo'lmagan hamma bilan ishlardim. Hozir qanaqa pasport? Hozir ham mandami yo ulardami? Yo, sizda. Yo, menda O'zbekistondagi. Endi qarang, menda universitetni bitirgandan keyin diplomga asoslangan holda RVP qilib oldim. 9 oy o'tib VNJga topshirdim. Hammasi diplom orqasidan. Sizda vitna jitilstvo bor. Hozir menda vitna jitilstvo. Menda nima uchun pasport olmayapsiz? Ну, hayot tinch emas. Dokument chatoq. Shuning uchun pakka shoshmay turaylik. Lekin kelin, bolalaringiz? Hammasida. Hammasi fuqaro. Fuqaro. Ну, bolalar pakka 14 yoshgacha pakka непонятно. Ну, свидетельство о рождении с Россиянкида. Yaxshi? Да. Hozirda вот oldin men aytdim-ku, diplom olgandan keyin RVPga topshirsa bo'lardi. A hozir RVPga o'qishga kirgandan keyin topshirsa bo'lyapti. Uje kirgandan keyin. Da, hozir juda student taraflarga juda yangiliklar yaratib tashladi-da. Что больше образованных o'qimishlilarni ko'paytirish. Maqsad endi u yerda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, но sharoit bor shunga yarasha. Sharoitlar yetarlicha. Qarang-da, по сути, bir kelganingizda nimangiz bor edi? Hiç narsa mı yoldu? Hiç narsa yoldu. Ne? Abşirjitiyada 700 rubl yaşayırardı. Yaşayırardı. Hatta Özbekistan'da hama şaroit yapsı. Özbekistan'da hama şaroit bor. U haması ota-onaniki de. U manikimiz. U haması ota-onaniki. Yerde dadam katta ishlaydi, onam katta ishlaydi. Ular haligacha chaqiradi meni. Keyin Özbekistan'da yaşayır. Özbekistan'da prezidenti oldida yuradigan odam bo'lasan uje. То есть sanda shunaqa qobiliyatlar bor. Kelishing kerak faqat. Dedi, bordim shu marta ham. Yoz qishda borib keldim. 2 oymi yurdim. 2 oy ichida endi dadamning og'aynlari bilan borib o'tirib, hammasi katta-katta ishlaydi. 2 og'iz gaplashib, сразу qanaqa ishda ishlagansiz, qanday ishda ishlayapsiz? Hozirmi obrazovaniyada faqat sam давайте ano ministerstvo obrazovaniyani pomoshnigi bo'lib ishga kiring, berga yordam beramiz. Xo'p, o'ylab ko'raman deb sal atmosfera qildim-u, ish yoqmadi deb o'ylab, neftigazga может быть ishga kirarsiz, diplomingiz bor ekan neftigaz bo'yicha. Boshida 10 million bilan oylik bilan boshlab turasiz, faqat zato ministerstvoda start yomon bo'lmaydi. Keyin o'sha yerda kattarib ketaverasiz sekin-sekin. Xo'p, dedim-u, hozir oilamni olib kelaman deb yana qochib yoqib keldim. Nimaga? Возможно, man yo'q deganim yo'q, atkazatsiya qilganim yo'q, но пока men o'zimni Rossiyada ko'ryapman-da, Moskvadan. Men uchun Toshkent именно torlik qildi. Kichkina shahar. Odam o'zidan kelgan holda gapirish kerak-ku, masalan, men o'zim Moskvaga kelsam, menga mana shu Moskvani bitta joydan bitta joyga borguncha 1 soatlik yo'l, rinok katta. Shahar katta. Yo'l 1 soat, probka 2 soat. Da, probka bilan 2 soat, 3 soat, da. Faqat mana siz oldingizga. Ya, umringizda probkada turib o'tib ketadi. Siz oldingizga boya ham universitetda kelyapdim, siz oldingizga 15 minutlik yo'l. 45 minutda keldimmi? 40 minutda keldim. Вот. Menga shu kattaroq площадь, пространство kerak bo'ldi. Kattaroq plashatka. Plashatka kattaroq kerak bo'ldi. Вот shuning uchun ham nima deydi, пока предложение ochiqligicha qoldi, но hozir mana ko'ryapsiz, bu yerda bo'lish chasti o'zimizda yurtdoshlarga, inostranniy gражданlarga. Demak, siz bu yerda ko'proq keraksiz.
Ben şuna kadar düşündüm. Odamla gel. Ben şuna kadar düşündüm işte. Hazır mende Minta'dan aşık stüdyantım var. Hı hı. Bu işi ben boşlagam ben. Bu işi ben bulmasam hiç kim kımıydı. 10 adam işleydi mi kolumda, 20 adam işleydi mi, ula hemen saçılıp gitti. Ucu saçılıp gitti. O yüzden için ben bolşi çay istiyor. Minta karakozu, gözüge karab. Kaçırım gerek bari bir ben. Moskva'da bolşi adamla gerek ben. Dedim o, kaçıp geldim. Buraya kaç pul topaz? Bunu Patrik'e de soramaz mıydı? Centrde. Yok, primerini. Ot, doğum mu hocam kızı? Eğer çizdi uzun mümkün ayda da gelin olsa, 150-200 bin. Oyligimde. Yani aynı oyligiyi söyleme yapalım. Özgü öz koyup koygan oyligiyi. Abarot 30 milyonu. 30 milyonu? Evet. Yakşı? Abarot bu. Hı-hı. 30 milyonu mis. Kvartira numara. Oluşuz kanaka bugün. Nak pulga sotuv olganmısız yo? Ya. Özbekçe böyle böyle böyle. Böyle böyle. Şunaqa bizde sistema şunaqa. Qoşqa çıxlamaydı. Birinci qarz olan kim böyle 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 verir. Berdim ku. Bermagan nima qilardi? Uy olishim kanaka bugün. Şu paytgacha beg'ubor yashaganman. Abshiritsiyada. Hiç narsaga potrebnost yo'q. 750 rubl oyiga. Sentrda. 2 минут яка центрга, 2 минут бека. 2021 yil, короче, просто вот хаёлимга келган нарсани қилиш бўлганда, менда ҳозир уже сал нима дейди, ограничения пайдо бўлди. 2021 yil уйланигим келди. Угу. То есть уже надо. Сейф қолдинг. Да, уже да, 2019-ми, 2018 yildan beri biz gaplashardik. Надо встречаться, уже, ну, уже надо решать. Хал қилиш керак, юрурадим одам. Университетни битирдим, уже все, общежитиядан чыгып квартирага өттүм. Бирок үйгө ам 40 000 ошо пайт төлөп жүрдүм да. Хисабласам 40 000 şu ипотека алып, шунга берсам, өзүмдү үйүмгө төлөп кетадыган болардым. Мм. Отоги ошо пайты бизде сана берди 17 миллион. Мм. 2021 yıl. Hazır, 17 миллион рублга. Да, hazır 17 миллион пул жок. Үй жок 17 миллионга бу атрофта. Бизде площадька окшоган. Бу нечи квадрат? 60 квадрат. 60 квадрат. Да. Neçə pul turadı? Danı vəriyəm özünə. 25 milyon narxı. Bu remont, pimont hamı nəsə. 25. Əgər biz təşəyidən bolsak, xom hesabda 280 min dollardı. Xom hesabda 250 min, 25 milyon prosta vot satılıb gedədi. 280 min dollar. Siz Toshkentdə öz normal xovlayam olasınız bu pulğa. Bir də ham yaxşı xovla olsam boladı. Podmoskovyada 15 milyon, 16 milyonğa yaxşı zör xovlu verir. Bir xonalı 150 kvadrat metrdən başlanadigan 6 sütuq, 7 sütuq yerə yaxşı xovlu verir. Просто менге айтайман ку, суйта керек. Вот движмиш, кишмиш айтканда şu чыктыңыз, мана уже пробкага кирип кетишим керек. Пробкадан чыгып ишке кириш керек. Пробкадан чыгып ишке, иштан чыгып яна пробка менен үйгө, менге мана şu движ жокады. То есть менде стабильный hayat жок. Менде şu ар дайым машина. Ипотека болдуңуз да? Ипотекага башыда 2021 yıl, да. 2021 yıl үй кыдырабыз дедим. Абдулла студия кыдырыйлар. Bir xonali qaraylar dedim. Mən aytdım, sizlər biz özbek də bilməsə ekansınız, 2 xonadan başlayırıq dedim. Xudo xolasa. Da. Hələ ham kam boladı bu. 2 xonali. 2 xonali. 2 xonali kam boladı dedim. Birdə ata-anam kəlsə, səni ata-anan kəlməy turadı. Səni ata-anan kəlsə, məni ata-anam kəlməy turuş kerak. Yoki ular kəlsə biz çıxıb getişimiz kerak. 2 xonali mə şunaqa boladı dedim. Ey qiynalıb qalmaysızlarmı? Naqa-naqa mə aytdım. Qiynalganı başqa düşkəndə göz görədi. Şo. Boshladik первоначальный взноска to'y qiladigan pulimizni olib первоначальный взноска urdik-u uyo bo'lgandan keyin to'y qilamiz dedik. Rospis просто расписаться qildik-u to'y qilmadik. Qilamiz dedik, yozda qilamiz, covid tugasa yaxshi bo'lsa qilamiz dedik. Shu bilan covid qayerda? Covid mana hayotimizni bir qismi bo'lib qoldi. To'y qolib ketgani qoldi. To'y bo'lmadimi hali? Seriozmi? 4 ta balam bo'lsa to'y qilaman. Oq ko'laklarni kiyib jiganga o'xshab. A, uydagilar qanday qabul qildi? A, O'zbekistonda biladiku mana endi rus xotinini olish kerak. Endi onam вообще shok dedi. Chunki u yerda qanaqa oilalar kutib turdi-da mana. Tushunyapsizmi? Bu o'qimishli bola keladi Moskvadan. Buni qizi, falonchining qizi, falonchining bolasi to'y qilyapti degan gaplarni xohlovdi. Un bilan кто-то мечтал, а кому-то достался. Ага. Шунага болду. В итоге онамга эң охир айттык.
Ben dadamga aytdim, dada tushuntirib qo'ying, shunaqa o'zingiz aytdingiz, o'zingiz davro berdingiz. Ukrainka oldi deysiz. Dada shuna degan. Shunaqa derdi. Har doim aytardi. Qizim o'sha bolam o'sha yerdan uylangan. Kema berga. Sabab? Miyangni egovlab yeydi bular. Men senga har doim aytganman, oynaga qara, meni ko'r. Men qilgan xatoni qilmagandim. Aha. Butogi вот по случайно ма manda kriteriya yo'q edi ukrainkaga yoki shunaqa bo'lish kerak degan. Просто universitetdan chiqib metroda turdim. Просто ko'zga ko'z tushdi. Men qanaqa chiroyli qiz ekan dedim, qanaqa shilqim bola ekan degan vitogida. Endi biz aytganmiz-ku bo'lishganmiz Nina bilan. Mana shunaqa gap-so'z bo'lib, onangiz qanaqa olib bordimi? O'zbekistonni? Vot 2021-yil. Aha. Dadam aytmagan gapni. Onangiz aytmagan. Aytmaganmi? Ha, podstavis qilganda mana. Seriozmi? Aytsa dadamda aytishi bo'yicha o'g'lim kechir meni dedi. Men bu tayoqni men o'zimga qabul qila olmasdim dedi. Aha. Keyin vitogi men biladi deb ona shunaqa rasmiyatsiya qilib qo'yaylik, to'yni keyin qilamiz desam kim bilan dedi. Yo'q, men aytdim, dadam aytmadi desam. Nima ana dedi. Aytdim, aytish kerak edi dadam. Aha. Men yaxshi qiz topdim. Qayerdan deb. Aha. Уже bilyapman, shu ko'z menimcha в слезахта. Aha. Keyin aytdim, ko'rishinglar bo'lmasam Rossiyaga yo'l yopiq. O'zbekistonga chiqsangiz qaytib Rossiya kira olmaysiz. Aytdim, men hozir bu yerda ishim ko'p, Turkiyaga mumkin. Men buni Turkiyaga uchirib olaman, siz O'zbekistondan Turkiyaga uching. Aha. O'zidan bormadingiz. Yo'q. Dadam ham bormagan. Seriozmi? Aha. Keyin Turkiyaga ikkalasi qo'ngan. Aha. Yaxshimi, siz gaplashgan ruschada. Onam narochni masjidlarga olib kirgan. Aha. Qani nima qanaqa qaraydi bu narsaga? То есть нормально ромолда урап, Куронды изучать кылып, канага нима, что, как, почему? То есть религияга нимасы каршылыгы жок. То есть анамды проверкасынан каким-то образом өткен. Бу критерия халыгача жок. Вдруг икинчи хатыным болса, şu критерияга карап алайды деген критерия жок. Лекин ондай ният жок. Ну, всё-таки айтып болмайды. Кеч ким айтат ният жок деди, лекин. Шуна кылып keyin в итоге ko'rishdi. Onangizga yoqqan. Men aytdim, da, mayli, uylan. A, seriozmi? Da keyin nima gap-so'z bo'lganini bildingizmi bu yerda? Endi peregovor yopiqligicha qolib ketdi. U ham kelib aytmadi. Ayam ham kelib dadamga. Pajoskum bo'lganizdan. Dadamga aytmadi. В итоге всё. Hozir ulardan yaxshi, bir-biri bilan yaxshi inson yo'q. Seriozmi? Men bilan kam gaplashadi, ular bilan ko'p. Yaxshi. Da, shunaqa. Zo'r. O'zbekistonga ham bordingiz? Ko'p bordi. O'zbekistonda borib yashab ham keldik, bir oy, bir oy. Просто aytayapman-ku, o'tib boraman. Maksimum bir oyga yetadi-da menga. Уже, то есть, как будто бы kuningizni bekorga yashayotganday hislat bo'ladi kuchingizda. Shunaqa bo'lib qoladi. Либо men как bitirishim bilan O'zbekistonga ketib yuborishim kerak edi. O'sha yerdan с нуля начать. Nuldan u yoqdan boshlash kerak. Siz Moskvani tanladingiz. Men Moskvani emas, Moskva meni tanladi. Moskva. Chunki men ishim o'xshab ketardi-ku bu yerda. Masalan, международный отделга bironta inostranetslarni olish mumkin emas. Только российский паспорт bilan dedi. Men birinchi единственный ishchi men bo'lganman. Qancha shov-shuv bo'lib ketdi universitetda ham. Mumkin emas. Kategorически mumkin emas. ФСБ там нельзя деган жойда где так написано закон. Покажите закон. В законе где-то так написано. Нет, не написано. Это вы говорите нельзя. Это у вас в голове какие-то там тараканы бегают. А так он там нормальный парень. Трудящий парень. Показал себя. Почему я не могу сотрудника хорошего себе подобрать? Угу. А что я, когда вы себе сотрудника ищете, я что-то советую вам? Нет? Деп кейін огандан кейін роса йонган да орқасы. Блин, сан мана хакерлап ишке өттіна бар бір деп. Осон болмаган. Ой, қанча гапсуз, қанча тош, хамасы отылыган. Осон болмады. Ну, в итоге прорвалис. Университетте нече ил ишладыз? Проректорды помощнигы бе? 2 ил. 2 ил ишладыз? Да, 2022. 2 ил ичиде нечті өзбек иностранец оқушылар
nasıl mı şugullandınız? Mintadan aşık mı? Mint, hazır geçti mintadan aşık. Özüm mü ki? Hı-hı. Hazırda. Siz bunlarda kuratırdı ha? Hazırda, hazırda 1700'de var. 1700'de? Özbeklerin özü. Kuratır. Ben onları da kalbi kuruyor, kuratır. Şimdi kuratır dese kalbi kuratır hazır hemen hayalı da harxıl. No, ne dese böyle, ustazı deseyim böyle de. Şunlarla polmüştü, ustazlık kılıp, kayırge barış, nema kılış. Üniversiteden işten kettiniz? Da, sırası da doğru zakülçayt kıldım. Aldım ben rektörü kurmagan bulsam, hazır ben rektör bilen salam alik kılama. Şunlarla. Şunlarsa böyle... Ben partner bo'lgandan keyin isključительно rektorni xohlasam, rektorni ko'rishim kerak. Hozir ishni boshladingiz? Da. Demak, po-seryoznomu уже. По-серьёзному, chunki уже shunaqa qilmasa bo'lmayapti. То есть, уже shunaqa Rossiya darajasida, O'zbekiston darajasida, то есть, в принципе, СНГ darajasida shunaqa kompaniya bo'lgisi kelyaptiki odamni, что ko'rganda da ular 100% deyish deydigan odzif bo'lsa ko'chada. Hozir mana как раз videoda bitta siz bilan nima kelishamiz. Nomer 1 bo'lmaguningizcha nima qilmaymiz? Shuni aytish kerak-da hozir. Nomer 1 bo'lmaguningizcha не сдаваться? Не-не-не-не. Причём здесь не сдаваться? Давай катарог нарсага. Ha, договор qilamiz men. Nimadan? Вот номер 1 bo'lish degani qanaqa понятие? Финансовый, по объёму, по узнаваемости, по филиалу. По филиалу, да, по всему параметрам. Номер 1, блин, уже не обсуждается. Да. Вот давайте, чунки біз өзіміз шундан бошладик. Номер 1 bo'lish үшін taklif qiling, nima? Вот nima bo'lish kerak? Nima qo'yamiz o'rtaga? Не будем мелочиться, это такое. 5 миллион рубль. Да это даже не обсуждается. 5 миллион рубль, агер номер 1 бумаса. Да? Определенный вахт форме йогма. Следующий год уже. На ману кутябсы. Спокойно. На ману кутябсы. Спокойно. Надо газовать просто, давай. Уже бзда хозер пахнет и такое. Вкус убор номер 1 больше, чунки... Hozirgi konkurentlar deydi-ku, masalan, men ularni konkurent hisoblamayman. Hozirgi konkurentlar, ular klient to'plagan bo'lsa, ularni ishini man qilib berganman. Men yuzma-yuz o'zlariga ham ayta olaman. Sizning videongiz yaxshilab titkilasa, o'sha yerlardan ham chiqib keladi. Ora-turada bir-bir ko'rinib ketganman. Men ishlaganim uchun menga undaqa narsa videoda ko'rinish, то есть откровенно bu narsalarni gapirish mumkin emas edi. Но вот сейчас уже manda firma bor, biz напрямую налоговыйда, регистрацияда турамыз, договор түзіледі, юрлицо, физлицо білан. А юрлицо, юрлицо, то есть университет и мана фирмам. Улан ортасыда договорымыз бар, что определенный. Значит, қарайынды, осыз білан договор заключат қыламыз. 5 миллион рубль, номер 1 бөлшіз керек. Течение 2 года. Келің, мана дистанция оламыз бар. По узнаваемости, масызға бұнда ордан берама. По финансу, енді, сіз ішіз, да, сіз занимаетесь. По филиалу мы говорим, мы будем сизы. Да, спокойно. Но мы сам были. Амбиция есть? Да. 5 миллион, 2 ил. Ичида. Номер 1 был. Была сиз, 5 миллион, өзіздеке. Бұлмай сиз, 5 миллион манеке. Сық күйіп, шашлик күймей қолеп. Йоп, мы говорим, ки бұл яқшы мотивация. Агар сіз бұнда ордан берадыган болсаңыз по 100% мединку, 100% это легко. Чунки университетлерде хамма жойда манда уже связь достаточно. Бөл от души, гап ёк. Договор кылдык. Шу, хозыр эсе, дуслар, біз Асланбекде офисге барамыз, офис көрамыз, неме иш билан шугулланады вообще. И по пути кейин, нима ремонт кылаткан үйлөрдү көрсөтөм. Давайте, да, по очереди, как бы кайсы бири якын болсо, биринчи ошо жойго, оркасынан секен-секен по пути кирип-кирип bugungi kunda полностью hamma qilinayotgan ishlarni ko'rsatamiz. И o'sha joyda hammaga taklif bo'ladi. То есть o'qishga kiraman deyotganlarmi, o'qishga kirmasdan yoki ish bilan kelganlarmi, qo'lida hunari borlar, hunari yo'qlar, hammaga определённый takliflar bo'ladi. Ular o'ziga kerakli odam o'sha taklifni qabul qilib, aloqaga chiqishi mumkin. Bo'ldi. Dalshi будет интересно. Ketdik. Meni hammaga qiziq. Siz qanaqa mashinada yurasiz? Men hozir Camry'da, atak BMW'ni fanatiman. Birde oldu X5 turardı. Azı X5'i bir ordum. Yakında bir de moşinam bu arada bu G3. Bir törkü.
Uni kecha monster haydab ketdi Peterga. Kelin mashinasi haydab ketdi. Bir kunda kelib, bir kunda haydab ketdi. Вот hozir mana shu Camry. Camry chada. Buni oldi BMW turdi. Buni oldim, bu yerda BMW turdi da. X5 bor edi. Da. Nima uchun Camry? Camryda neponyatno kakoy chelovek ezdit. Kim yurgani vobshe neponyatno. Masalan? Camryda i taksist ham yuradi. И курьер там юрады. Бандит там юрады. И бандит там юрады. Депутат там юрады. Там, кто угодно, да? Бу рабочий лошадка, да? Да, бу камри сарыкка буялмады мы, значит, осторожно. Оз келе кегенче хамманы подрезать келдим. Бронтасы бір шошылгандан да енді. Ага. Бронтасы бір сигнал чалы, бай, деген жой йо. То есть, кучада уважениеге еге буган машина. Бу, ян надежный. И надежный. А, бу надежный был. Хозыр BMW-ны беру органам мем сабабы, хар кигенімді 10 000 туысы қымат боп кетеді. Не, мечла білін уже шу? Хар екі ойды 10 000 рубль, то есть 100 доллар, 100 доллардан ошықке қымат боп кетті. А бу, бұнге, вот, озгена берейін, хурсан боп еру. Зыр. BMW-ны, Илхон BMW-сын шер қой орасыз. Арслон не кеді, Илхом алып кетті, короче. Я у машинаға жүді башқача. Да, да. Мен берді X5 бар еді. X5 соттыз ба? X5 кетті, да. Неч мүл соттыз? 6 миллионға сотты орды. 6 миллионға соттыз ба? 4,5 миллионға олыдым. Манда хоббит, да. Бұ, это, яшлігімді, нема дейді, берілген, нема. Берді қошыным бар, бұ, Иван бі. Аха. Райда да, біз саны қайсы машинада көрсәк, санды білішіміз керек, дедім, айтыман Камри. Мұнан кейін Камри десам. Қарап. Постоянны машиналарда дүйжені? Да, бір қараса берді Камри, бір қараса X5, бір қараса G30. То есть машинақы бұйатады, да? Айтады. Бір қараса, ма расымыны қояман, бітті, ұнданам зор машина барады. Расымыны көрейлі. То есть, әші ұғарны. Отта юрдің ме, ешәкте әм юріп көрі дегендей, қарқанақы машина. Кен отты қадыр кейтасан? А, отты қадыр кейтасан дегендей, мана. Яхшы? Шына қылып, шына қы машинлар дейм. Ара тұрады, кататса қып тұрамыз. Аз жөр фарқы ма? Машин самы қылады. Надежный бөліш керек, күйелді қоп кетмастық үші. Да. И шырөлі бөліш керек. Берді, ең обиднісіні ма біләсі ма? Шу машина жерде тұрыш үшін 2,5 миллион бошыға берілген. Шы жөйге тұрыш үшін? Да, машина мұзы 2,5 миллионнан сал қымат рақ тұрады. Жөй машина қымат рақ тұрады. То есть, мана бұ... Мен шу чызық? Чызық. 2,5 миллион. Хазыр 3200. 3200? Хазыр 3000. 30 000 доллар. Мана бір 3200. Недвижка, конечно, Россияда, Москвада, в принципе... Яхшы өз сияпты? Больны. Өзбекистонны ма бөләді бөлі, недвижкада? А уже секін түші әпті күш? Түші әпті ләкі. Түші әпті. Өзбекистонда бүйірді чәлік кәтті нема еуді, конкуренция еуді. Одам, народ кәм еуді. Лекен внутренне эмиграция бөләді барыбір. Оз көпчілік Тошкенге, влоятлардан, нымалардан Тошкенге келешеді. Влоятликлар келіп олады, енді влоятликлар, енді өзіз біласыз. Влоятликлар гапырмайын. Ертеге, монстрда шықмайын. Бізді порталымызге язылды. Міне осы екеуміздан влоятта. Да, не, просто ма өзімден кеп чыққан холды айтаман. Біз өзіміз Тошкендан, Сурхандариодан Тошкен кегенде, то есть, нарықта ер білін Османча фарқ болады, да? Мәселен, Сурхандариода сіз 10 000-ге... Бір қалта картошка осайыз? Орта, манамында көші төлі, құйрығы төлі сомса есейіз. Ау ерді 10 000-ге бір чай берады. Айтасылы, ол нәрсі керайбысы дейді. Но это вот сынава рынок, конечно, озгіні влайеттан кегенлігі сразу дает о себе знать. Но пүл топшай мәқші ро, да? Я влайеттан келіп, түкіп кете әптікі барына. Түртті-түртті недвижімка олып, яна қайта влайетті кете әптікі амын. Чынағы? Біздікілер босейлер. Сілеян берді бұры боласылар қалы. Құда оласы. Кеттіген ішләді бұрып көреміз. Деньгами пахнет, дейді көр. Аге, мана, точка кипения. Точка кипения, бұл бізді
stroyka biznesimiz bilan bog'liq bo'lgan joyga keldik. Kvartira remont shu yerda qilyapti. Nechta kvartira remont qilyapti shu yerda? Hozirda o'zida bu yerda 4 ta bor. Biz ikkitasiga kiramiz. Aha. Ikkitasi sal paka chang, bardak. Shu yerda, mana shu. Faqat shu yerda. Shu lokatsiyada boriga kiramiz. Ular uje maskani qansa u burchagida borganimizcha ko'p vaqt o'tib ketadi, no paka xalqga ko'rsatadiganini ko'rsatsak, ikkita. Davlat ketgan joyiga. Yaxshi. Hozir mana bu tayyor bo'lyapti. Aha. Bu yerdan ham kak minimum 20 tasi biznikida. Seriozmi? 20 ta 30 tasi biznikida. Zakaz qayerdan olasiz? Zakaz hozir mana media bo'ladi, bu bir. Ikkinchidan ruskoyezichniklarda platforma ko'pda. Avito, Profi.ru, Yandeks. O'shalarga targetligi yo'q. Platformaga reklama tashlab qo'yasiz. Da, u to'liq sizga zvonok beradi. Но дальше обработка qilish oson. Hozir kvadrat metrni po polu nech pulga qilyapsizlar? Agar prem korobka bo'ladigan bo'lsa 15 000 dan boshlanadi. Boshlanadi. Da, klassiga qarab 50 000 gacha. Da, borsak biznes klasslarga, elitalarga ular vashi pul ayamaydi, kachestvo deydi. Qancha 50 000. Dogovor podpisuv qiladi. И тщательно проверить qoladi. Hozir bularni nech pulga qilyapsiz? A bularniki bu yerdagi 16 ming, unisi 25 ming. Keyin yuringchi chiqib, ikkovga ham ko'raylik. Menga qiziq uje. Rayon zo'r ekan-a. Elitni. Kimdir kvartira remont qilmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilsa bo'ladi sizga. Hozirda tepaga chiqsak, как раз-таки уже бригадаларни ko'rsataman. Aha. U brigadalarda biz bilan birga ishlayapti-da. Bizda ko'p o'zbeklarimiz, то есть ham yurtlarimiz puliga tushib qolyapti-da. Qana tushib qolyapti? Ну, ishlaydi, ishiga yarasha pul ola olmaydi. Aha. O'shani orqasidan как бы ertaga kim yomon? Brigadir yomon. Ko'rmanglar. Yaxshimisizlar? Oqayli. Assalomu alaykum. Yaxshi ko'rsak, assalomu alaykum. Ha, gap yo'q bura. Jottoma aka. Assalomu alaykum. Qayerdansizlar? Samarqanddan. Samarqand. Assalomu alaykum hammaga. Jonboydan. Jonboydanmisiz? Yo'q. Gap yo'q. Vatanimizdan Jonboyda sentrdan Ashatni qo'ysangiz bu kishi. Ha, dushib bura. Ish bo'lyaptimi? Hamma zo'rmi? Gap yo'q, omadinglar bersin. Qaysi kanaldan chiqamiz? Ha, o'zim nimam? Tez kunda chiqamiz. Xo'p, sog' bo'l. Mayli. Pashti 80% o'zbeklar. Aha. Bu yerda. Ha, bu yerda. Remontda, polnosti remontda 80% o'zbeklar. Hamma dvijmij o'zimizgilarniki. И bularni bunday ko'rinishiga qaramang. Ha, bular. Bularda bitib ketgan. Pul jo'r. Sizdan ham boy bular. Krasavchi. Qarang bu ichkarida. Voy. Kompleks qarasangizchi, mazza qilasiz. Shunaqa joyda yashagan bo'lardim lekin. Ну вот, поэтому пока biz chiqmayapmiz boshqa joylarga. Dom chiroyli yashab bergan bo'lardim. Ya bu yerda bolalaringiz mazza qilardi, mana qarang. Qarasangizchi. Da. Mana 8-chi podyezd-da. Beroz bitib qoldimi yo bitgan yo'qmi? Почти bitib qoldi bu. Chem undan ko'ra. То есть чистовой год deyapti-da уже. Ha. Bu polni o'ralgan rayonda? Da, Padaxrani. Padaxrani o'ralgan. Nechinchi ta chiqdik? 8-ga. 8-chi ta. Bahorjon aka qalaysiz? Assalomu alaykum. Endi huzurda endi ozgina bezovta qilamiz. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, bura? Yaxshimisiz. Bularni olib. Bu yerda nima ish qilinyapti? Bahodir aka? Bahorjon aka? Bahorjon aka? Bahorjon aka. Hozir u proyektlar bilan ishlaysizlar-da? Da, da. Faqat proyekt qilinadi hammasi. Proyekt hammasi, da. Dizayner. Proyekt. Bularni kim qiladi? Dizaynerimiz bor o'zimizda. O'zingizlar dizaynerlar bor. Aha. O'zimiz dizayner bor, dizaynerlardan ana skontaktirovatsa qilib birga. Ular polni holda. Uniki atdelni bizda ishimiz atdelni. Pat ko'rish hammasini yozib beradi. Uzr. Endi chang aka, bu yerda shunday stroykada, ha, stroykada. Remont. Nima ishlar qilindi bu yerda?
Berda qilingan chernovoylarni qildik. To есть devol, u korobka bo'lgan. Такой faqat betondan korobka bo'lgan. Elektrika, santexnika, elektrika, beton stяжка, перегородка. То есть hozircha berda finish qildirtirib, обой urib, краска под покраску надо и потолокды уже mana штукатурка qilib, nima? Oqlab qo'ydik. Все, покраска qilish kerak и все. Стеналарда вывозить qilingan уже hammasini. Сантехник кеча келіп, сантехникасын қып кетті. Инсталляция қойылды, да? Инсталляция қойылды уже. Бағы шыққанша іш қалмаған. Мана. Поддон, уже душ, туалет, берді ракуна болады. Неше квадрат бер? 38. 38. Соққасын қандай келішкен асылы? Соққасын байтапны. Байтапны. Қылынған ішке қаратып, бер. Материалын оберады ма, өзіңіз оласыз? Материалын оберады. Материалын оберады. Оберады улар. Да. Полнисиз қилиб берад. Агар биз материални ҳам оладиган бўлсак, бу ерда немножко уларга невыгодно бўлиши мумкин. Уни как раз таки бизнес класслар кўтара олади. То есть кому вообще нима дейди, пул жалко эмас, то есть и вақти, большая часть вақти жалеет. Вақтини қадрлайдиганлар улар материал, потерял, ҳаммаси билан ҳисоблаб бер дейди, олиб полнисиз олади. Поэтапны, неча ойда битади бу? Бу уже август охирида топшириладиган жой. Avgust oxirida topshiriladi. Necha oy bo'ladi shunda? Shunda 2 oy, 2 yarim oy bo'ladi. 2 yarim oyda necha kishi ishlayaptilar aka bu yerda? 2-3 kishi. Yana nima, santexnikaga, elektrikaga boshqa odamlar kelib ketadi. Uni chaqiramiz, ularning ishi boshida. Keladi, taqqa qilib ketadi. Qilib ketadi, ularning ishi tez. Bu yerda bo'lish joyi malyarni, stяжка. Necha pul topsa bo'ladi, qarang. 38 kvadrat joy. 2 yarim oy vaqt. 2-3 kishi necha pul topsa bo'ladi? Taxminan. Endi bu yerda ot idora siz aytsizmi bular? Brigada bilan gaplashasiz. Brigadani o'zining narxi bor. Допустим, biz mana shu kvartirani 200 mingga qilib berib chiqishga tayyormiz. Brigada. Da. Rozi qilib, vot biz mana shunga rozimiz. Hamma narsasini davo qilib beradi. Ular xatolarni to'g'irlab beradi. Da, robotasini oladi, qaraydi, bizga deydi 300 ming bersang, shuni qilib berib chiqib ketamiz. А сіз клиент білан неч пүлге сота осайыз? Да, бұл сіз ешіз. Бұл нормально. Бұл сіз ешіз, да. То есть, бұлар 300 мінге, вот, маны пүлім, пайтабына 300 мін келіш керек. Құқылатып кет адамы, ол олмай қоласам мы, бошқа қыласам мы? Бұл сіз жоқ. Вообще, да, не интересует. Самое главное, бізге 300 мінге келіштік мі, ертегі үшіне түгатты, біз түгаттық дегенде, проверка қолғандан кейін, біз уже 300 мінден қолдығына обыған болышымыз керек. Ошан үшін берді, больше часть нема десам аген, qanchaga sotilishingizga bog'liq. Marketingga xodingiz qanaqa bo'lsa, xuddi shuna qilib, xoh 1 millionga soting. Xo'sh, bu yerda 500 ming, 1 million foyda ham qilsa bo'ladi, lekin realni 200 ming, 300 ming foyda. Realni da, bu yerda hozir bu boshida olingan kvartira bo'lgani uchun bu yerga slishkom niskaya tsena bo'lgan. Endi bundan keyin o'zingiz ko'rsatish uchun. Da, bundan keyingilarini yaxshi narx qo'yamiz. Xudo xolasa. Ham aytdi, ustalar ham aytdi, faqat bizni pulimizni olibsiz dedi. Men aytdim, sizlar ishlanglar. Men xursand bo'ldim. Yaxshi. Qanday aslomda ishlasa bo'ladimi yo? Ha, aytering, kidat qilsa gapiring. Yo'q, zarur emas. Normal? Chokki. Bir o'g'iz, o'z qayerdansiz? Ha? Oldimda turib gapiring. Ha, uy olmaydi, nima u? Odam o'zini qilgan mehnatdan uy oladi. Kidat qilganmi? Gapirmaydi. Urmishlar deyapti dedim. Yo, hammasi zo'rmi? Chotki. Aytilgan vaqtda pul berilyapti, aytilgan vaqtda. Gap yo'q. O'z qayerdansiz? Qoraqalpog'istan. Qoraqalpog'. Assalomu alaykum. Men Bo'rjon aka. Ular bilan biz boshida tanishganmiz. Birinchi ishni boshlashganda birinchi bo'lib tanishgan odamlar shu bo'lgan. Siz brigadir. Bir общий 2 kishi ishlaymiz. Ikkamiz men основной malyarman, u kafelchi. Santexnik atdemi. Chaqirasa keladi, santexnik o'zining ishini qiladi, ketadi. Ular основной завод. Отдельный o'zining ishi bor. Bu ham katta strukturada. Katta struktura hammaning o'zining ishi bor. Hammaning o'zining ishi bor. I hamma o'zining ishiga javob beradi. Siz klient topasiz? Men klient topaman. Kachistini malyarni qilib beradi, kimdir kelib kachistini. То есть главный man. Siz mana shu uyda egasiz, men bilan gaplashyapsiz, Borjon akani, elektrikni, santexnik hech kimni tanimaysiz. To'liga meni taniysiz. Все. Бұрын аты бұл ғам сіздан. Дағы орға маң қорқойыма, маңы данныларым, маңы фирмамды номлары. Все, маңы реквизитім.
ertaga sizdan siz mandan spor so'rasiz, men sizdan esa pul tomonidanma qanaqa zo'r. Zo'r. A tak o'ruslar уже kelib ko'rib, bo'l. Круто. Yoqyapti. Да, вообще чётки. Конечно, akamiz ishlayapti bu yerda. Endi 90 aytdim, 80-90% o'zbek akalar hammasi. Lekin bu yerda o'ziga yarasha xitrilar bor. Ha, remont qilib beramiz deb 30 mingdan keladi. A bir xillari bor, как бы справедливо, качественно qilayotgan ishiga qaratib bo'lsa deganlar. Zo'r. Agent ishlasa bo'ladimi? Ha, chunki bo'ladi. Normal. Ha. Hammasi как положено aytilganday bo'lyapti. Ha, chotganmas. Yaxshi. Endi Rustam aka aytilganday bo'lmaganda bozorga berdi bo'lmasdi. Shunaqa lekin. Eshik ochiq bo'lsa, kaldingni qo'yib qo'ydim, men berga kelib olib ketasan. Yopolasan deydi, ochib qo'ydim deydi, chiqib ketadi. Bularni biroq oyoqdan ushlab o'tirmasa, manda polnosti zaimatnoshenie. Любой odam bilan. Mehnat qilyaptimi? Haqqini olish. Xato qildimmi? Prishayt qilish. Agar problema, hamma ishda problema bo'ladi. То есть, biron bir biznes, ish yo'qki, чтобы просто так bo'lib ketgan. Shunaqa. А раз shunaqa bo'layaptimi, unda biz birinchi o'chirdi, biz birga kirdikmi? Biz birga rishat qilib chiqib ketsak, hamma davolni bo'ladi. Agar mana ishim emas, uni ishi, buni ishi buna qiladigan bo'lsa, unda nemetskiy rachot bo'ladi. То есть, biznes, biznes. Siz buyoqda tanisiz. Siz agar ish ko'p, obyom katta bo'lsa, xohlaganingizcha odam yig'ib olasiz. To'g'rimi? Siz o'zingiz yana komandangiz bo'ldi. Bemalol yig'ib olasiz. Hamma odam. Yaxshi. Men orqali o'turizingiz qilinadi. Hisob keladi, borjonlarga ko'rsatadi. Kim, cho, qay, kuchimi, bu qanaqa odam, u qanaqa odam, nima ish qilgan, qanchadan beri ishlagan, olib tekshirtirilib, keyingina ruxsat beriladi. To есть, borjonlarga o'zidan o'zi odam olib kelib ishlatib qo'ymaydi. Bu narsa baribir tepa tomonidan, то есть, borjonlarga bilan biz na urug'ni ko'radigan bo'lsak, birinchi ruxsat qilinadi, o'shanga qarab ish qilinadi. Keyin ruxsat beriladi. Yaxshi. Zo'r. Aka, vaqtingizni olgan bo'lsak. Uzr. Bemalol. Gap yo'q. Biz yana bitta kvartira bor. Ikkinchi kvartiraga o'tamiz. Unga ham borib ko'rib kelsak bo'ladi. Omadingiz bo'lsin. Ketdik unda ikkinchi kvartiraga. Bu ham shu domdami? Yo'q, boshqa domda. Ha, boshqa domda. Turka narigi parallel. Siz nima bilmay, mana shu ikkitani qanday oldingiz? Menga povezlo, потому что дизайнерimiz bor-ku. Дизайнерimizni chaqirgan, дизайнер gaplashgan, menda как бы бригадирлар бор. Бригада бор, которая хорошо ремонт берет. Кейін ол айтқан, давайте gaplashaylik. Кейін уже дизайнер ойыннан шығады берді. Естественно. То есть с водительской қояды, ойыннан шығып кетеді. А дальше уже мен өзім қанаға gaplashsam, өзім тұтышымға қарап, олай ишонч білдіреді. Жақсы. Зор. Ремонт движение кетеді? Да. Agar ko'rsatib o'ring, uchi ko'rinadi. U ana eski zdaniyani ko'rasiz. O'sha zdaniyani o'rniga ham tushadi. Domla. Domla tushadi, da. Bu yerda hozir pod proyektda, hammasi Savyanning boshchiligida ketilayotgan proyektlar. Ikkita tortilaman deysiz. Qani tortingiz nechta tortlar? Yo'q, qo'y. Bitta tortingiz. Qani? Qani? Qo'y siz. Bering menga. Siz meni Nimamdan chiqaryapsiz-da? Nima deydi? Qani? 1 2 3 4 5 6 Yaxshi, yaxshi. Bu yerda to'xtatayapti. Bu yerda parking qayerda? Podvalda -1 da. Ha, -1 da? Polniy parkingda? Polniy parkingda, mana bu tagida yurimiz hozir ustida. Bu yerda parking hammasi. Ha, odamlar bemalo yuraveradi. Vallohi bemalo yuraveradi. Mashina yo'q, qarochi. Da, yo'q, aka, bu yerdan yuringlar. Wildberries bu yerda ham bor ekan. Qarang, hali bular birinchi bo'lib. Hali odamlar kelib yashamayapti, lekin Wildberries. Lekin bular bor. Bular nomer 1. Da, yugurib-yugurib ochib ketaveradi. Odamlar ko'chib keldimi, kelmadimi, vaqti farqi yo'q. Ha, o'zbeklar bor-ku. Ha. Yo, gap unda emas. Hozir materialni Wildberries'da hamma narsa bor-ku, Wildberries sezonda. Ular zakaz qiladi, olib kelib shu punktga tashlab ketadi, ishchilari shu bo'lib chiqib ketadi. Shunaqa. Adash materiallarni. Da. Hozir bular unaqa kutib o'tirgandan to'liq yo'q. Bular ochmasa, biroq boshqasi kelib ochib ketadi. Shunaqa. Tak, bu birinchi podyezd-da. Bu tarafdan? Da. Вообще чётки qurgan.
Ben bunların uyunu korup, ben başka mazaklayayım. Söylemeyin. Prostoran soğan, gari. Bitişken işte yapsın mı? Kanak işle yaptı. Bitişken bir işle. Nerede köprü podyest? Lift. Lift kattar ol. Bir neçi konalik? Bir iki konalik. Salamu aleyküm. Kireyde. Bu ya dizayner. O stalyasyon. Stakane. Stalyasyon mu? Ama değil. Assalamu aleyküm. Santezin. Salamu aleyküm. Yaşşı mısınız? Yaşşı. Sağolullah. Salamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yaşşı mısınız? Oturak. Oturak. Peter Tinci mi? Rahman hake. Ölsene. Salamu aleyküm. Şöyle yaptı mı? Hane git yaptı ki işte. Нормально? Движимиш кетяпты. Ама чот кеч. Бу канчадан бери ремонт кылыпты ака бизде? Энди бир ой болот. Энди бир ой болот. Акамыздан бригадирлар? Йок, бизди бригадир акамыз наряды. Бияк бу үйге масул адам. Аха. Бу хозирда стена, перегородка, штукатурка, вот буни ам потологыны штукатурка чыгып, крас под покрас таярлайпты. Бу дорогое удовольствие, да? Кайсы? Бу штукатурка кылып, потологты краска кылдырдырыш. А, чүнки натижнойда гипсокартон, булар кымбат нарса. Булар биз шуну хохлайбыз деп, бу квартираны хам көргөнбүз, бу квартираны хам хамасы мынага болот. Хамасы мынага болот. Ага. Яхшы. Канча бөлүп болду бу? Вакыт канча бөлүптү берди иштеп жүргөндөргө? Так, 18-чи жылы мага башладык да, июлга. Аа. 18-чи. Жакшы. Качан түгөйөт ага бу? Насып эсет. Ошол шу бир ой түгөйөт. Бир ой түгөйөт. А бу ям көрдүңүзбү, 2 ой. Бу ям бир ойлук иш болгон. Булар как раз таки мана шу нимада, бунга бир пол стяжка корамыз, всё, шун булан чистовой өтөт. Чистовой дальше, да. Бер па полу канча? Нече квадрат бер? Бу 40. 40 квадраттан сал өтөт 2 квадрат. 40 квадрат. Бу көрсөң бул, а? Да, конечно. Көрүнүчү. Аке, жактымысыз? Карай, бул деп ойлоптумун. Бу аке бизди эң жакшы көргөн акабыз Бахадыр аке. Буну катта устоз дейман. Немеге? Мен образование томонлардан устозлук кылаткан болсам, бу аке менге стройка томонлардан устозлук кылыпты да. Сиз окушка кирамын деп баргансыз? Да. Окушка кирдиңизби? Окушка кирдим, Худо кааласа, мен бияда строительствога. Строительствога. Очный, заочный. Очный, заочный. Очный, заочный, а. Кечки талым ге. Яхшы? Окушка кирдиңиз? Окушка кирдим, Худо кааласа. Эни хозир асманды окутуяпсыз. Эни бир-бирибиз окутуяпсыз. Я бу яхшы, наоборот, зур. Өзбектерди бирикишке мажбур кылам мен ака, чүнки бизде өзбектер таркоокликте жүрөттү да. Мындан таяк жеп жүрөт, муну таяк дегенде физический эмес, то есть кимдандыр алданады, кимдайыр. Качонки халк бирксе, шунда күчлүү болот. Шунага? Шундай. Да, шуну үчүн биз хамамыз бирлашабыз. Акага мен өзүм күчлүү томонлама тараптан жардам бериткан болсам, акага мен кызыккан томоным болсо, бу ака, Бахадыр ака менге өзүнүн күчлүү томону тараптан эринмастан 2 сааттап түшүндүрүп отурат. Менге хам кызык, эшитип отурам. Баары-бир биринчи киредиген адам, масалан, мага мен биринчи окушка керек келген пайтым, бияда маслахат сурап, эмне кандай деп, бияда жол жолду ургатып, түшүндүрүп эмне кылдым. Masalan biz tushunmaymiz va birinchi marta o'qishga kirishimiz. Shunaqa. И бия манакай yo'lini ko'rsatib o'rgatib, dokument bo'yicha bizga masalan udobni, to'g'ri, masalan hozir juda qiyinchilik bo'lyapti. Dokumentlar juda qiyin bo'lyapti. O'shanga manakay endi bia hozir santexnika ishlari bor edi shu vaqtda. Qani shuni bo'lib tanishdinglar, o'qishga kirib tanishdinglar, hozir kunni birga ishlayaptilar. Maqsad qayerga? Maqsad endi shu yuqori ishqib qancha yuqori chiqsa 100-100 ta kvartira remont qilishdi bir vaqtda. Ha? Endi joy 100 ta bo'lmasa ham ishqib bo'ladi. Yo'q, Bahodir aka yo'q demang. 100 ta ham og'ib chiqib ketadi. 100 ta, 100 ta, 1000 ta, Moskva katta. Buningcha yaxshi ustalar bo'lish kerak da. Как раз таки mana, mana как раз таки aytingdi. Qanaqa to'xtang, summasi qanaqa bo'ladi? Endi summasi kelinadi, договор qilinadi. Endi договор ham har xil bo'lishi mumkin. Nech pulni nech pulgacha topishi mumkin? Mana hozir sizda masalan, shkaturchiklar nech pul topyapti? Malarlar qanaqa topyapti? Endi aka bu odamning ishlashiga bog'liq. Masalan, aynan o'zimdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, men masalan, xudoga shukr, yomon topmayman. Nolimayman, zo'r. Lekin ishimni qilaman,
сантехника, электрика. Агар шкатулка қилсам бир кунга 40 квадратдан оламан. 50 га оламан. Бу дегани 15 минг, 20 минг пул. Ойликми, объёмми? Бир кунлик объёмми. Йўқ, ҳозир мисол кимдир таклиф қилса ишга, объёмгами? Толка объём. Объёмга гаплашамиз. Объёмга. Ўша учун кимни қолдан келса, устаман деб ўзига у берим бўлса, инструментим бор экан, менга сиз инструментингиз керак эмас. O'zim kampilik boraman, menga mana qilib ishlab bering. Aha. Kachistan tekshirib oling deydigan bir yuragida ujurib bo'ladiganlar bo'lsa, mana ish bemalol kelib ishlasa bo'ladi. Qayerga murojaat qilsin? Telefon nomer qo'yamiz. Telefon o'zimda nomerim. Как раз таки men hozir shu temada aytib o'tmoqchi edim. Bu yerda qiyinchilik nimada bo'lyapti? Bizni o'zbekistonliklarga договор beradi, mana usulini bilamiz, gapiramiz, lekin когда o'qiganda u boshqa narsa. Olib qo'l qo'yib beryapti. Menda ham hozir shunaqa 2 ta 3 ta shunaqa договор bo'ldi-da. То есть bir kun kech qolsang ham bir so'm pul olmaysan. Shunaqa, shunaqa. Kichkinagina nimada yozib qo'yibdi. Razeli bo'ladi shunaqa. Uni oxiridan sal teparoqqa chiqarib qo'yibdi. A oxirigacha borib o'qimaydi ham hech kim qo'l qo'yib beradi. Ertaga vez ano brigadir meni uxlatib ketdi deydi. Brigadir aytadi, uydan pul ololmadim deydi. Ishlagan ishchilar men ishladimmi, ishimni qildimmi? А в итоге менге пулымды берген дейді. В итоге мен шынақа қылып, кімдір кімдідір алдап кеткен кіші болады. А бұл темада мен өзім образование сферасында жүргенім үшін договор томонлама, юридический томонлама, пулыны алып беріш томонлама, іш, заказ, объем қылып беріш томонлама, өзім обеспечтік беремін. Олар сіздерден талап қылынатын нәрсе, қолыңызда да гүлдей хунарыңызда болуы керек, ішіңізді білуіңіз керек. Объем тапсырғанда bu mamnaqa edimi, unaqa edimi emasda, mana aka, qildik, tugatdik. Как положено. Всё, mana olib ketdi. Kimlar kerak? Shu haqida ham aytib o'ting. Ustalar kerak. Usta qanaqa usta? Masalan, shtukaturchik, plitchnik, shpaklyovchik, obo'y, santexnik, elektrik. Masalan, zalivka bizniki polimiz mexanizirovani bo'ladi, o'shaning uchun stejga qo'ymaymiz. Tokka mexanizirovani. Dokumentinglar bo'lmasa, mana o'qishga olib kirib qo'yib, legalizovat qilib, o'sha taraflarga ham aytib o'tsangiz. Shunaqa bo'lganmi? Endi shunaqa. Faqat shunaqa bo'lganda. Faqat shunaqa. Mana o'qishga kirib, hozir endi xudo. Legalni bo'ldingiz, o'zingiz aytgan. Qarang, Rustam aka. Bizda nima berdim, muammoni tushuntirib beray. Mana hozir bu yerda ishlayapti. Eshakda turgan aka mani qarindoshim bo'ladi. Familiyamiz bir xil. Amakivachamiz. A kelib birontasi taqillatsa aytsa, siz ishlayapsizmi? Ha, yordam beryapman. Patent bering. Men patentim yo'q, men studentman. Qanday ishlayapsiz? Men yordam beryapman. Yordam beryapman desa, yordam berish pul emas-ku. Значит, ishlamayaptimi? Qanaqa qilib buni bir-biriga bog'lasa bo'ladi? Ya, lekin baribir chim patentga, masalan, patent hozir 7500 da. Buni kirdi, chiqdi deysiz, birinchi to'lovi deysiz, oyma-oy to'lovi deysiz. Намного выгодно. Мен 4,5 миллионга хисоблаб чыктым. Дипломли болуп калыпсыз. Зато бир тараптан дипломлисиз, алысыз. Алыман болуп. Экинчи тараптан хам документтан кутулуп турасыз. Баходир аканын көрүнүшү яш. Ошо аканы халы энди 18. Кайла Самарканд? Жок, Кашкадарья. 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 O'shaning uchun masalan dokumentdan qiynalib yurgan hozir juda ko'pda. Masalan men o'zim tanishlarimga aytib yuribman, kelinglar, mana aka dokument tanishtirib qo'yaman, o'qishga kiringlar. Sizlardan faqat 4 kun ekzamenga kelib ketish deyapmanda. Kelyapti, chiqib bolalar qiziqish bor baribir. Tushundinglar-a? Dokumentinglar bo'lmasa, ishinglar bo'lmasa, qayerga murojaat qilasiz? Bitta kirdi chiqdi qilib, uchoba qilib, registratsiya, bitta registratsiya, toza dokument original bo'ldi. И основное керек бўладиган нарса 4 кун экзаменга вовремя келиб бериш. И вақтида пулни тўлаш. Ҳаммасини тушунтирасизлар. Я ҳаммаси ОТДда консультатсия қилади, доктор бўлган гаплашгани учун ўша ўша билади. Менеджер қилиб олсамчи деса қўйинг ман. Ман ишим бу ерда деди, мазам қочиб қолади. Я бизнеси стройка бўлади. Ўзимиз ҳам қочиб қолади деди, агар ишламасам. Зўр. Шу ерда. Вот, қаранг, бир кухня-гостиная. Мана бу томон кухня, бу тараф гостиная. 3-ta oyna bo'lgani uchun 1, 2, 3-ta bu o'zi yevro dvushka. Mana bu yerga stiklyanniy перегородка qo'yiladi, dizayn bo'yicha. Stiklyanniy перегородка qo'yilgandan keyin bu ikki xona bo'ladi kak. Kuchni отдельный. Dam oladigan xo? Da, bu yerda spalniy. A bu sanuzel. Prixoshka narigi tarafda. То есть hozir bu yerda tugatishi bilan ishi patologda. Сразу stяжка механизированная bo'ladi, to'g'rimi? Bahodir aka. Mexanizirovni stяжка qilamiz-a? Ha, xudo xolasa mexanizirovni shkafda qo'yib yuboramiz bozorga. Всё. В принципе,
Murojaatim qanaqa? Agar realni sizlar hozir qiynalib, tam kunlik 2,5 mingga tam ish bo'lganda 2,5 ming olib, ish bo'lmaganda bekor o'tirib qolayotgan bo'lsanglar, telefon qilinglar nomerga. Bu отдельный образование emas. Отдельный klasslar sizlar bilan собеседование qilib, gaplashib, bitta narsaga kelishib, sizlarga объём soqqani vovrima qilib, довольный bo'lib birlashib ishlashaylik. Gapdan bo'lsanglar. Boshqa narsa yo'q. Nima deyiladi u? Eng samiy bilan образование. Офис. Образование офис. Сама дивизия набилят пиады. Бу енді акесі кенчі ниша, да? Основной ниша. Да. Хобби бор, машин алып сатыш. Бу енді яңгі тема. Яңгі тема, яңгі темада, Худа қаласа, 2-3 ел, да, мәңгі? Москваны егерлаймыз. Худа қаласа. Абионға шықу олады. Кеттік, как раз таки, шу ішлер бұнан шуғылдана деген, Марказды көрсетамыз. Пешереча бор, ошерге борамыз. Кеттік. Аке, сау боласа, майлы. Qayerga keldik? Ofisimizga keldik. Bu qayerda ofis? Bamunskida joylashgan. Bamunski metro mi bu? Metro Bamunskida. Aha. Metro Bamunskidan 3 minutlik yo'lda. Yuzna Krasnoselska 12 korpus 20 da. Aha. Nechi kvadrat? 80 почти. Yaxshi. 80 kvadrat metr, 3 xonali. Pro obrazovaniye. Da, mana уже boshlanadi, mana birinchisi. Mana. Отдел продаж. Отдел продаж. Orqasidan berda yozilgan rejim robota. И да? Вот. И ассалому алейкум. Өзімізгілер-ке? Яхшымыз, брат? Сау болыңыз. Кайфиятлы? Болыпты? Сау алейкум. Яхшымыз? Сіздеріңіз болыпты? Сау болыңыз. Зө, уютненький. О, битке бір қарап баға берас. Да? Ух. Да. Самое интересное бұл бит. Да. Бер отдел продажа. А? Бер мана хона. Сіз хонаңыз? Мен үйлесем, кіріп кетемін. Берде. У-ху. Ха? Берде мана хонам. Сіз кабинетіңіз бе? Мана кабинетім. Аха. Менге ең зоры отдел продажға ем ашып кіріп кете аламын. Аха. Бір жағым кіріп. Бір жағым кіріп кете аламын. Бер отдел продаж. Бер отдел продаж. Ассаламу алейкум. Формайлар. Жақсымысыздар? Сіздер болыпты ма? Қандай звоноклар бар ма? Телефонлар? Yaxshi misiz? Alisherbek. Telefonlar bo'layaptimi? Da. Bugun nechta telefon bo'ldi? Sizga to'rtta aytaman, 10 ta. Aha, sizgachi? Men сопровождением. Energodil. Ha, siz bu yoqda. Ammo Sherbek bor. Qancha Sherbek bugun sizda zvonok? Shundan 5 tasi menga keldi. Da, 17 ta. Yaxshi. 17 ta. Yaxshi. Hozir Қанай, бір күнді нешті звонок бөлі? Мәне, шу бүгін сізді нешті звонок бөлі? 17-ті. 17-ті. Қызыққан одамда? Да. Аха. Бүгін тоңда видео кеткен, оша видеодан қызыққаннан телефон қылышкен. Оқышмасыласы бойынша. Бұны үшіден не толқа олейтаным, бұны үшіден колледжен мәвжуд, техникумен мәвжуд, оша масыла бойынша. И плюс ishlayotgandan keyin misol uchun patentini ishlayotgan bo'lsa, o'sha patent to'lovidan yengillik bo'lishi uchun, ilim misol uchun patent to'lovidan misol uchun patent ola olmagan, atkaz bo'lgan, bu tomonlama muammosi bo'lgan, o'qish tomonlama o'qish ketib, ish mehnat faoliyatini davom etkazish bo'yicha bizga aloqa chiqishyapti. Yechim topish bo'yicha. Aha, yaxshi. Как уникальный yechim bo'lyapti. Nechta zilkani yoptingiz 17 ta zvonokdan? 17 tadan, tak, bugun ikkitasi o'zi to'lov qilib, bittam tuzib, haqiqatan o'qiyman deb ketishgani. Bugun o'zidan. 17 odamdan ikkitasini yopdingiz. Ya'ni nechtasini yopish? Endi kechgacha kutamiz. 5 plus. Xudo xolasa. Bu yer qanday protsentgami yo oylikkami? Hamma protsent. Nech pul to'p ko'rsiz? Yo, seriozni. Endi ishlaganga bog'liq-da. Da, ishlashga bog'liq. Qanchalik ko'p qilsa, shunchalik normal hisob qilasiz. Siz nechta zil ko'yaptingiz bugun? Siz hozir reklamadan kelgan bolalar 10tasi bo'lsa, 10tasidan ham Запрос документовта. Ага. Битта турупту, қоңалар ойлашыпты қазір. Чүнки проблема бар аттестат бойынша, аттестатлары бар. Өзбекстанда. Да, 9-сын бітірмастан тұрып кеп қалышқан, или 11 аттестатын алмастан тұрып кеп қалышқан. Олар қазір тікілеші үшін
через O'zbekistondagi mygov.uz o'sha yerdan olib olishga ham ulagancha vaqt 15 kun vaqt kerakda. Надолго ekanda nima agar attestat bo'lmasa, da, diplom bo'lmasa to O'zbekistondan olib keladi, u yoq bu yoq. Endi bu yerda xalqda muammosi ko'pdi. Aha. Ko'plar maktabni bitirmasdan chiqib kelgan. То есть shu 8-sinf sinfda, kimdir 7-sinf sinfda, kimdir вообще 5-sinf sinfda tugatmasdan chiqib kelgan. Mhm. И всё, bu yerda maktabga joylashmagan, bo'lmagan u. И в итоге nima desam ekan, ularda xiramayt, mana shunaqa 9-sinf sinf attestati yo'q, 11-sinf sinf attestati yo'q. Ну решениясы бар ма? Решениясы бар. Вот 9-сын. Бер келип коллежге топшырыш. Да, агар 9-сы битirmagan болсо, опять-таки, энди шунака балдар бар, 9-сын сынып аттестаты жок, алеге мен 20 жашман дейт. Улар энди мектепке жойлаштырайлык десек, аке мектепке окуш ниети жок. Дадасы болом. Канака решениясы канака буну? Вот только мектепке жойлаштырып, окутуп алып, энди, то есть gaplashish kerak da, hammada individualni. Endi 9-sinf sinf bola bilan 20 yosh bola yoshida farqi bo'ladi-ku. Mosh sakratvorar, то есть bilim darajasi yuqori, oldinlab ketgan qilib. Но uni individualni решать qilinadi каждым. А kimda 9-sinf sinf attestati bo'lsa, ularga kollejga topshirib berish yoki O'zbekistondan attestatlarini olishda yordam berish. То есть har taraflama siyosat bor. Zo'r. Aytmas, necha pul ishlayapsiz? Moskvaga kelgandan beri bir oyda masalan topgan pulim, men boshida topgan pulim 150 degan, endi hozir qismini aytmasam bo'ladi. Nima gap? Men undan ham ko'p demoqchiman. Undan ham ko'p. Yaxshi. Xo'shbek, siz qancha topdingiz, boy? Men o'zim 3tadan ustiga o'qiyman, bitta vaqt. 3tadan ustida? Qanday 3ta? Men ko'proq intervyu olaman. Men, da. Bu yerda 3ta institut, qanday 3ta institut? Bir vaqtda o'zida o'qish mumkinmi? MGU. Seriozmi? MGUda ochnida o'qiydi. Aha. MGU'da ochniy, men o'zim yordam berganman o'qishga. O'qib kirishga. Keyin vecherniyga dedi, aka yana Plexanovga topshiraman deb, ekonomik yo'nalish bo'yicha. Keyin hozir MGU'da sal nima deydi? U universitet жёсткий, строгий universitet-ku, RVP-ga razrishenie bermaptimi? Короче, dokumentatsiyaga пока 3-chi kursdan keyin beramiz. Ularni o'zining ichki pravilasi bor, u bo'ysunmaydi. Top 1 bo'lganingizdan keyin o'zingiz diktovat qilasiz pravilani. Yarasha o'zingizni pravilalar yozib. Hozir politexga ochniga budjet asosida ekonomika predpriyatsiya organizatsiyaga topshirdi-da. Maydan men qak endi 3 universitetga qak endi o'qiyman dedi. Yana ishlaysizmi dedi. Значит, iloji bor-da. Hamma o'qib ishlashdi. 10 universitetda одновременно o'qisa bo'ladi. Yo'q. Bir vaqtda 10 universitetga start bersa bo'ladi. То есть har xil yo'nalishda 10 universitetga просто sizni o'zingiz uspet qilmaysiz. Вы видишь или нет? Да, во-первых, финансовый tomonlama, chunki bir marta budjet asosida o'qish kerish mumkin. Universitetda diplomini olishga haqqi bor. Qo'llanuvchi kontrakt. Qo'llanuvchi kontrakt. 9 ta universitetingiz kontrakt asosida bo'lsa, boringki 100 mingdan bo'lganda ham 900 ming. Ha, universitetlar haqida hali konkretni gaplashamiz hozir o'tirib. Qancha topyapsiz? Shuni aytmadingiz? Ну, MGUda 580 ming yiliga to'layman, Plexanovga 200 ming to'layman. Endi o'zingiz hisob kitobini olib oling. Yiliga million rasxod ekan bu. Hammasini o'zim to'layman demoqchi. Yaxshi, maladets. Gazingizni bo'lsin. O'zingiz bilasiz. Xo'p, sog' bo'linglar. Uzr, ha, vaqtingizni oldik. Asosiy klientlar agar kelsa ham o'tirib shu yerda ham gaplashasiz. Bu yerda o'tiradi, vot PlayStation o'ynab o'tirishi mumkin. Aha. Kutguncha hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu yerda nima ishlar qiladi? Bu yerda zal sovishanya. Aha. O'zingiz o'tiribsiz? Da, sovishanya qilamiz har kuni ertalab. Klient kelsa, klientlarni ham shu yerda ko'proq qabul qilasiz. Qabul qilish shu yerda bo'ladi. Endi klientlar ko'proq bo'ladi-ku. Bolalar o'qishga kirsa, ota-onasi bilan keladi. Keladi-da, ular bilan bir kruglu stol qilib o'tirib, bemalol gaplashib o'tiramiz-da. Prinsipi bu yerda, zal ajidaniya bu yerda. То есть основной входimiz mana bu eshik. Основной вход bu yerda. Bu eshikda. А и комната руководителя. Получается, bu Islombek, taniysiz, bu bilan podkast olganmiz. Ha, конечно. Да. Hozir ikkita diplom sovrindori. Aha. Birinchisi bu bakalavr Moskovskiy politex, ikkinchisi magistratura krasniy diplom oldi. Krasniy diplom. Oldingdami Islom? Da. Yonida saqlab yuradi, qo'rqadi. Tergadir. Bersang. Yaxshi. Politex. Krasavchik. Haqiqatdan mana. Yana aytmoqchi bo'lgan gapim shuda. Dополнительный образование.
hamma o'qib chiqqanlar, qanaqa muammo bo'ladi, hammasini oldindan bilasiz, kelgan odamga polni tushuntirib bera olasiz-da? Albatta. Qamoqdan o'tib bo'lganman, hamma informatsiyani bilaman, shuning uchun ham bu informatsiya bo'yicha javob berishim mumkin. Demak, hamma qog'oz ishlari bu adildi. Kelgan odamlar qanaqa qog'oz yig'ishi, bular prinsipi klientlar bilan na уровне подача документа университета и организация экзамена. Ular обработка qiladi, konsultatsiya qiladi, dokumentni oladi-yu и notariusga bergandan keyin уже notariusni ishi bu yoqqa tushadi. Asnoni kuch bu yoqda ekanda. Asnoni kuch ikki tomonda. Endi odamni ham yig'ish bitta kuch. Uni obrabotka hazm qilish ikkinchi obrabotka. Bu yil nechta odam hazm qilish planda? Qancha bo'lsa shuncha hazm qilamiz. Kelaveringlar, hammasini hazm qilamiz. Sil xvatayt na etada, kuch bor. Bular hozir chili chiqib qolyapti. Bular o'tirib, inakda borib ularga gapirib keladi. Bizga ish yo'q, uyga ketaveradi. PlayStation o'ynadi. Da, inakda PlayStation o'ynab qoladi, men ko'rib turaman-ku hammani. Menda juda zo'r to'cha, to'chaga penya menda zo'r. И ularga qarab, ish yo'qmi desam, yo'q deydi. Men bu ajirga qarab, nima bo'lyapti? Qani? Nimaga qarabsan? Bekor. Men nimaga ularga просто так pul to'layapman? Hamma protsentda tak interesno bo'ladi. Конечно, hammaga interesno bo'ladi. Bularga aklad, aklad ustiga 15% i qilgan ishidan i ishi premiya. Допустим, kimdir prem shunaqa proyekt bajarib qo'yishi mumkin, который kompaniyaga foydasi bo'ldi, universitetga foydasi bo'ladi i prinsipi o'zini заслуженный mukofotlash uchun protsentidan tashqari akladini ustidan i nima ham premiya ham tushadi. Zo'r, zo'r. Rahmat, brat. Rahmat. Aduji. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz nima ish qilyapsiz, brat? Biz shu dokument yig'ish bo'yicha, dokument yo'qdan keladi, oformlanish hammasi bo'ladi i Primkom universitetga zichlanib bo'ladi. Siz universitetlar bilan ishlaydigan odamda, ha? Короче, bu yerdan dokumentlarni qabul qilib, aslan universitetlar bilan kontakt qilasiz. Da, ikkita ajil. Bu yerda prim dokument, bu yerda obrabotka dokument. Siz podacha qilasiz. Yaxshi. Endi savolda, masalan, boshqalardan sizlarni farqingiz nimada? Boshqa kompaniyalardan. Obrazovannye lyudi sidyat. Hamma, hamma. Siz ham diplomingiz bormi? Politex tugatgan. Da? Da, hozir vecherinda уже ikkinchi diplomga qarab ketyapti. 3-3-ta universitet o'qiydi. Bu yerda. Bu yoq qizil bilan tugatgan, bu yoq. O'zim 3-ta diplom olganman. To есть aytadiki, ikkinchisiga dadamda bir og'aynisi bor edi. Pravasida hamma kategoriya bor-da. Hamma kategoriya, mototsikl, то есть yo'q takoy. Da, ABC degan narsa yo'q. Hamma kategoriya bo'lgan, u bilan qanaqa bo'lgan, desam, начальник ay bo'lganingdan keyin foydalanib qo'yaversan, nima farqi bor deganda, bularda ham shunaqa imkoniyat bor, почему бы нет? Foydalanib, kerakmi? Kimga kerak bo'lsa, olib foydalanib turadi. O'z kimdir sizlarga ishga kirmoqchi bo'lsa, imkoniyat bormi? Sabisedanya orqali. Только sabisedanya. O'tirib gaplashasizlar. Da, biz o'zimiz komanda yig'ingcha ko'p bolalar kelib ketdi. И ularni orqasini tozalash bizga juda qiyin bo'ladi keyin. O'shaning uchun lutchi biz nima desam ekan, какие стройкада айтилганда умеющие bizga вот noldan kerak emas bolalar. Хотя бы men kelib oyligini gapiryapti. 150 ming oylik xohlayman. Men aytaman, хорошо. То есть unaqa gap yo'qda, menga 150 ming bergin, men senga mana shunaqa ishlaringni qilib beraman deydigan gap yo'q. 150 ming xohlayman. Ammo men prezident bo'lish xohlayman. Millioner bo'lish xohlayman, milliarder bo'lish xohlayman. Xohish bor, harakat ham bo'lish kerak-da. То есть bu pulni taklif qilayotgandan keyin menga то есть bu pulga sen nima olasan degan savolga javob bera olish kerak. U savolga hali hech kim javob bera olgan yo'q. Ata kimdir o'ziga ishonsa, kelib bemalol gaplashasizlar, kelishasizlar. Bag'rimiz keng. Hozir Piterda ochilamiz. Xudo xolasa. Piterdagilar bo'lsa, agar o'zingizlarga ishonadigan bir xillar kuchli til tomonlama. То есть Peregavorda. Da, men bularga aytganman-da hammasiga. Sizlar mana nomimdan gapirasizlar. Sizlar uverenni gapirishingiz kerak. Ertaga siz mana shu ishni qila olasizmi desa, u da desa to'g'ri kelmaydi. Chunki gapirishingizda ma'no yo'q-ku. Deb ikkilanmaslik kerak. Sizlar mani nomimdan gapiryapsizlar, mani firmam nomidan, sizlarning gapingizdan o'q chiqib ketish kerak, chaqmoq.
То есть шунақа иш қилишлар керак, что сизлар 100% бу ишни қила оламиз, чунки биз қиламиз да бу ишларни. А улар энди келган бўлса қўрқади-да гапиришга бунақа гапларни. И кўплар билан хайрлашдик. Айтдим, сан мани ўрнимдан гапира олмаганимдан кейин бу жуз сложно. Қандай мундай бўлиши мумкин? Да, как эртага сан ўзинг очиқлаб кетасан, 40 мингга яшаб ўладими. Оклад билан и тем более мани келган клиентларим оқиб кетади. Просто так. Шунинг учун бу ерда биринчи ўринда odam o'ziga ishongan bo'lish kerak. Kompyuter o'rgatish, sistema o'rgatish, u narsalarni qilib bera olamiz. To'y znanya kelib, kuchlilarning ichida kuchli bo'lishga harakat qilaman deganlarga biz mashqlar beramiz. Но u mashqni u obrabotka qila olish kerak. Ertaga miya tormoz berib turursa, yo, unda qilmasdan mana bunday qilaychi deb o'zinikini taklif qiladigan bo'lsa, o'zi ajenni firma ochish kerak-da. Shunaqa. Rad, gap yo'q. Rahmat sizga. Arsolmek bilan o'tirib bir gaplashamiz-da. Endi keyin konkretni gaplashaylik. Bu ofisda вообще nima bilan shug'ullanasizlar? Bu ofis asnamnoy bizni ishimiz. Bu ofisda именно таки абутриентлар келиб, консультация олади, абутриентларнинг иши ҳал бўлади. И в целом ўзим большую часть бу офисда ўтираман. Ну, по мере возможности, дейди-ку. Қолдан келганча ўзим офисдаман. Ҳозир манада бизни кўриб турган, масалан, Питердагилар, Москвадагилар, ну, вообще Россиядагилар ўқишга кириш желаниясы бор, уйланиб юрган одамлар бор. Унинг учун мурожаат қилиш керак сизга. Но qachongacha murojaat qilish kerak? O'qishga kirish qachongacha? Agar 2024-yil student bo'laman deganlarga oktyabrda oxirigacha. Mana bu oktyabrda oxirigacha. Vaqtinglar kam qoldi, bemalol. Da. Telefon raqamini murojaat qilinglar, hamma informatsiyani olasizlar. Spokoyno. Agar bular farqi yo'q, tsalim men xohlagan universitetimga student bo'lishim kerak deydigan bo'lsa, biz круглый год. То есть yozda kutish shart emas, yozda kech qoladi. Hozirdan harakat qilish kerak, budjetga harakat qilsa bo'ladi. Kontrakt asosidagi sal ish bo'limini joylar chegaralanmaganda. A vot budjet asosida zaraniya bir, masalan, yozda o'qishga kirish kerak bo'ladigan bo'lsa, bular уже mart oyida, даже noyabrdan boshlanadi o'qishga kirgizish. Bu yerda kvota asosida kirish bor, olimpiada asosida kirish bor. И основной вступительный. А вступительный эң кыйыны. Ичиде эң кыйыны мана шу язгысы. Чунки бунга бүтүн дүйнөдөн адамлар келет. Адамлар тапшырады. Кимде основаниясы болсо, бюджет асосунда конкурс участвовать кылышка. А ошола тапшырады документ. Бу жыл мана өзүбүздө политехта алдыган болсок, экономика жөнөлүшүгө 1300 заявление түшкөн. Nima budjet kirishgan? 17 ta joyga. Endi qarangda, siz tarafdan nechta odam budjetga kirdi? 5 ta. Shu yil. Ha. Yana yilga sizga budjetga kirishga nechta joy bo'ladi? Bu yil bitta universitet menga 350 ta joy ajratdi. 350 ta joy budjetga. Budjetga. Budjetga 350 ta joy ajratdi. Qaysi qanaqa o'qishga? Politexnika menga 350 ta joy ajratib berdi. 2,5 mingtadan. 350 ta zo'rku bu? Da, faqat bizda xalq ko'p tayoq yeganmi bilmayman nima bo'lgan. Dagor qilib ketadi-da, keyin ertasi kuni tog'am aytdi, o'qishi bo'lmas ekan yoki o'ylab ko'rdim, to'g'ri kelmas ekan. То есть желаниясы ichi-ichidan keladi, lekin kimdir ularni aynitadi-da? Aynitadi yaqinlari. Yaqinlari, tog'alari, qaysi ishda ishlaydi tog'ayiz, nima ish qiladi desam, a shu stroykada elektrik yoki вообще boshqa sohada-da. Agar siz biron bir odamdan maslahat so'ramoqchi bo'lsangiz, bu soha bo'yicha именно таки shu universitetda ishlaydigan, oliy ta'limda ishlaydigan, prinsipi bu как минимум o'zi o'qimishli bo'lish kerak-da, чтобы u maslahat bera olish uchun. Частный universitetlarga topshirib oladi-da, hamma universitetda diplom o'tmas ekan deydi. O'zbekistonliklarga. Да так невозможно. МГУ Ломоносов Мирзиёевнинг қизи ўқиб кетди, катта қизи магистратурада. А
как хамма университетте диплом отмайды. Хозирда давлат университетиге лицензия аккредитациясы бор университетке кирсе, Өзбекстанда бемалол барып ишлеши мүмкүн. Юридический бөлүмдөн катты назар. Юридический сал моммороо. Моммороо. Мен юридический окуганымда буяда эн дополнительный нима топшуруш керек? Юридическийден ташкары медицинский, технический, машиностроение, строительство. Поган хамасын гөстү бир кыл. Бир кыл. Да, бизде факат закон отличается. Конунда башкача. Конун башкача. Стандартизациясы хамасы бир кыл. Гөст, требования там штукатурка кыламан деса 1 кило смесь соладыган болсо, хамма жойда эм 1 кило смесь соладыган. Эни жерде сабыл тоолады. Хозу мана бизди кимдир Өзбекстандан көрүптү. Бүйүл окушка кире алмады Өзбекстанда. Сиз хозу эшитиде 350-те бюджетке жой бар экен политехтке. Канакай факультетлерге? Политехтке 350-те жой бар деганым бу 10 июлгече эди. Ага. 10 июлгече харакат кылыш керек эди. Бизде яңагы ил деп апанда. Энди яңагы илге болдыган болса, 350-те жойду энди у яңагы ил яна жойуга карап берди, масалан, көпрөк берадиган болса, где-то 200-те плюс берат всегда. 200-тан кам бермеген. Канака факультетлерге? Экономика, строительство, машиностроение, электроэнергетика, электротехника, востребованная в Узбекистанда. Теплоэнергетика, теплотехника, сантехника вообще ячмень то есть эксплуатация транспортной вазерлиги да еще лар вот тоже бизде юлларам бизде вара бар тексире манам да как Москва на юлларе дарыча стоит кзадиган бар окумышли вон маркем в принципе медицинадан ташкары көп юнелишлер бар азыр медицинский йок и юридический йок но бу дигане проблема эмас бу бүттү университетте айтып бердим сизге. Бизде кассагина бар, рутмит билан договор түздүк. И шунга окшош, биз любой университет билан договор түзөлөбүз. Бизде у нерсеге канун томонлама эм, знания томонлама эм жетерличе хукугубуз бар да, улар билан абсурдай айтылышка. Лекин университетке 20-тадан кам бала келадиган болсо, неинтересный болуп калады. И улар качествого карап калышы мүмкүн. Агар МГУга кираман дейдиган болсо, балалар рус тилинде прям сайраш керек. А дальше уже как бы разговор китады. Дальше она обсуждать кыса болады. Агар бизде көпчүлүктө рус тилинен сал кыйыроо да. Но мен башта биринчи тапшырганым рус тилинде кыйналганмын. Пока сиз оша өзүңүздү өзбек аудиториядан чыгып, рус аудиторияны ичиге кирмегенизче, рус тилинде практика, практика айтып. Неме үчүн сиз, демек, хозыр мына рус тилин өргөнмөкчү болгон балдар да, эми университетке кириш дегени бизде мен сізге түсіндіремін, өзім де қанақа бөген. Мені русчаны яқшы білмеген ма, университетке кіріш керек. Ама қандай русчаны яқшы бір-бірінің көтігі қозыр кетші де, көтігі ұлап қапыр олмай ма яқшы. Қандай қылып оқиыман де, маңа сауыл көп бөген де. Немі үшін сіз қозыр күнде рус тілін өргетмейсіз? Ма кім оқышке кірмоқшы, яна келге. Тәуіргарлық көріш үшін, ма шо, бір ел мобайныда русча өргетіп, болар тәуірлап келмейсіз. Біз бұл нәрсені қымаймыз мас, бұл нәрсені қылышқа пока энергияны, то есть взгляд қаратмаған дейік. Неме үшін? Бұл мана енді бұл нәрсені үйлігі түштік, чүнкі шпайткетше біз нема дейді, бұл іш бізді основной ішіміз болмайды деген фікірді яшап дегенбіз. Йо, бұл мұнайды қарайын. Да, основной іш ізмаз бұл. Лекин, сізді, мана шу келіп, сізден рус тілі оқыған болары, сізді потенциальный клиентлары. Okay. Энди бизде хозир не только рус тили. То есть сиз келасиз, ака мен МГУга юридический юрфак яки стоматологияга яки журналистикага окушка кирмокчиман дейсиз, биз сизни оша юнолишга тўғрилаб университетга тайёрлаймиз. 1 йил давомида. То есть агар топовый университетларни тандайдиган бўлса, Ранхикс, допустим, международные отношения дейдиган бўлса, математика английский больше мүмкін, чүнкі международный отношения. Рус тілі и общество знания. Қандай тайёрлайсыз? Вот 4-та фанге, 4-та фандан домыла берілады. И оша 4-та домыла топовый университетлерді бітірген домылалар болады, педагогический университетлерді. Ошала именно таки университет билан біз хамкорлікте бу ішті қылямыз, ула бізге примерный вопрос таша берады. То есть худди шунақа эмас. Оқшаш савол таша берады, ошанда біз уланы пробивать қыламыз миясын. Не шунга тайёрлаб 1 йил 1 йил давомида тайёрлангандан кейин 100% оқушга кирадиган гарантиясы билан чыгарамыз.
Mana hozir bizni ko'p ota-onalar ham ko'rib turgan bo'lishi mumkin, mana Rossiyada yashashyapti, farzandlar bor. Ularni oliy ma'lumot qilmoqchi. Ular qanday yo'l tutish kerak? Qanaqa holatda, bu holatiga qarab. Agar 9-sinfda o'qiyotgan bo'lsa, marhamat kollejga olib kelsin. Kollejga o'qirib qo'yadi. Ha, kollejga. Maktabgacha. Maktabni hali yo'lga qo'ymadik. Mana endilardan zapros tushsa, endi Rustam aka bizga ham interesni bo'lib qoladi, maktab bilan borib dogovor tuzib kelish. Agar soni ko'p bo'lmasa, universitet maktabga kirish soni. Bitta ikkita bolalar uchun biz maktab bilan borib gaplashib, ertaga ular o'ylab ko'rdik, bizga bu maktab to'g'ri kelmaydigan deb kelmas ekan deb qolsa, o'zi bizda 2-3 kunlik energiya vaqtimiz, dokumentatsiyamiz kuyib ketadi. Shuning uchun bizga nabor yig'ilish kerak, самое главное. Agar Moskvadan bizga 100 ta plus odam, mana keyingi yil, mana bolalarim 6 yosh, keyingi yil 1 sinfdan maktabga qo'yib berish kerak deydigan bo'lsa, biz частный maktabmi, davlat государственный maktabmi ilojini qilib beramiz. Bizlarda ko'p muhojirlarda yana bitta qiynaydigan ularni vaziyat desat. Desat. Seriozno, bu globalniy muammo. Yoki desat ochishimiz kerak. Man yoki desatlarga joylaydigan agentlik yaratish kerak. Men bu narsa to'g'risida rosa o'yladim. Qirg'izlar уже частный maktab, частный детсад, hali universitet darajasiga yetmadi-yu, maktab bilan detsadni уже qilishyapti, chiqib qo'ygan ekan. Qanday qilishyapti ular? Xuddi o'zlariniki. To'g'risida nomiga aytiladi. Ular davlat standartizatsiyasidan o'tgan, ertaga attestati bo'ladi, litsenziya olgan, to'g'risida hamma narsa по-честному. Но yerda faqat qirg'izistonliklar. Ular birlashganda, aka, biz birlashmagunimizcha, bir-birimizga ishonch bildirmagunimizcha bir nima qilishimiz juda qiyin bo'ladi. Akada davriya bo'lmagandan keyin, ishonch bo'lmagandan keyin qanaqa qilib maktab ham ochsak bo'ladi, chastning sharoit bor. Iloji bor. 4 ta odamni maktabga o'tirgizib qo'ysam, o'qituvchilarga birinchi o'rinda nima deydim. Agar bizda odamlarimiz hozir bir oldindan zaranya zapisatsiya qilib qo'ysa bu narsaga, biz buni как база qilib yig'amiz. Analizirt qilasiz-da? Da, yig'ib, xudo xolasa mana keyingi yilga 100 ta topshiruvchi bor 1 sinfga. Keyingi yildan keyingi yilga 2 yil o'tgandan keyin yana bir 50 tasi bor. Shu sadikdan boshlash kerak-da. Menimcha chastniy maktabdan ko'ra hozir danni vaqtda chastniy sadik ochish bu yaxshiroq deb o'ylayman. Xudo xohlasa ochamiz. Maktabgacha ta'lim ochishimiz mumkin. Hozirda bo'lsa obrashenie bu kollej mana qizlarimni olib kelib meditsinskiy o'qityapti. Hozir 20 tadan oshiq qizlar meditsinskiyga ketdi, medsestra, kollejga laborant bo'libdi. Lichebniy dela kirolmaydi, chunki lichebniy dela 11 sinfdan keyin. Endi mana qarang. Qarangda kollejga kirish qanaqa bo'ladi? Masalan, ota-onasi keldi oldingizga. Sizlar perevod qilasizlar. Bir narsaga kelishasizlar, yo'nalish tanlaysizlar qaysi kollejga. I hujjatlarni taqdim etishadi sizga. I qanchadan keyin u uje kollejda talaba bo'ladi? Qachon kelishiga qarab, priyomimizga qarab. Masalan, bizga mana iyulning o'rtasida kelgan odamga mana уже kecha dogovor berdik. Dinimsiz telefon qildi. Вот, voydot, voydot qilib beringlar, qilib beringlar. Aka, shoshmang, biz masalan telefon qilmayotgan bo'lsak, значит, ishlamayotganimiz yo'q bu narsani ustidan. Bu ishni ustida ishlayapmiz. Faqat определённый vaqt kerakda. Olib 1 minutda bo'lib ketaversa hamma narsa ertaga uni qizig'i nimada qoladi. Kecha mana dogovor oldi, men telefon qilsam, endi men telefonim ko'taraman. Men yozib yordim, tabriklayman. Dogovor olibsizlar desam, ha, dogovor oldikmi deb qo'yadi. Kesadi. Bo'lmay qolsa-chi, bo'lmasa-chi deb rosa bosh og'riq qildi. Rosa bosh og'riq qildi. Shuning uchun men telefon qildim. Chunki bizda hamma narsa ne только telefon i daftarga yozib qo'yish emas, bu kompyuterda hammaniki под определённый vaqtgacha срок beriladi i sotrudniklarga CRM sistema qilinganda sotrudniklarga uvdamleniye kelib turadi. Mana bu bolaniki уже vaqti keldi topshirishga, bu bolaniki vaqti keldi. Notarius 2 kun vaqt olib qo'yadi, nostrifikatsiya 1 oy vaqt olib qo'yadi. То есть har bitta dokumentni etapi bor i как бы sizdan oldingi kelgan odamlar bor. Вот. Hammani poetapni kimdiki tezroq qilib berishimiz kerak, kimdiki kutib tursa hali iloj bor. O'shaning uchun men ularga hozir ham aytaman, zaranya harakat qilinglar.
hozirdan keyingi yil o'qish topshirmoqchimiz, hozirdan harakat qiling. Kollejga kirishga pul kerak bo'ladimi? Ketadimi pul? Biz ishlaymiz-ku. Любой xizmat ko'rsatish bu pulku. Taxminan qancha hozir? Taxminan shtobi shtobi odamlar tushunishi uchun meditsinskiga kirgizib berishimizga vot то есть biz 70 ming xarajat qildik-da. Bitta odamga 70 ming xarajat qildilar. Endi qarang-da, yilda qaysi nimalarga? Faqat sentyabrda o'qish kiriladimi? Kollejga? Yo farqi yo'qmi? Kollejda priyomi qanaqadir, nima deydi, boshqacha atlichatsiya qiladi universitetnikidan. Tushundingizmi? Bilmayman. Da. Lekin ularniki oldinma ketin. То есть birinchi universitetniki bo'lsa, vot universitetniki mana tugab deganda, bular avgustni 10-15igacha qabul qiladi-da. Ha, demak hali vaqt bor. Avgust 15-20-gacha vaqti bor. То есть boshqa agar Moskvaning ichidagi kollejlarda prijom tugagan bo'lsa, faqat viloyatdagilarga qilib berish kerak bo'ladi. То есть ochniga uspet qilmadim, faqat vecherniga topshirib tur. Vecherniydan keyin perevod olish qiyin emas. Faqat meditsinskiga prijom tugadimi, faqat boshqa yo'nalishga topshirib tur. Keyin 1 yildan keyin perevod olishing qiyin emas. Iloji bor-da, masalan, meditsinaga kirib keyin keyin sekin-sekin boshqa o'tkazsa bo'laveradi. Xohlasa вообще bu yerda o'qib-o'qib O'zbekistonga perevod qilib yuborsa bo'ladi. Ana shu haqida ham gaplashaylik-da mana. Men hozir O'zbekistondan ko'ryapman intervyuni. Men tushundim, byudjet bilan ishga berga o'qishga kirsa bo'ladi. Da siz bilan telefon qildim, gaplashdik, dogovor qildik, kelishdik. Keldim oldingizga hujjatlarim bilan. O'qishga kirdim byudjetga. Budjet asosida O'zbekistonga ham bor o'qiy olamanki? Perevod qildirib? Yo'q, uni boshidan liba siz O'zbekistonga budjet asosida kirishingiz kerak. O'zbekistonda budjet asosida kirgan odamlarni atchislanga qilmaydi. То есть sistema qanaqa qilingan, prinsipi hamma joyda. Masalan, 2024-yil ekonomika yo'nalishiga 17 ta budjetni joy berdimi? 17 ta budjetni joyda to'ldiradi, to'g'rimi hozir birinchi kursda? Ikkinchi kursda agar shu 17 ta joydan byudjetga kirgan studentlardan bitta ikkitasi отчисление bo'lib qolsa, 2 ta joy bo'shaydi. Вот, o'sha 2 ta joyda konkurs huquqi bo'ladi. Konkurs bo'ladi, ito. Konkursda kim g'alaba? Shu guruhda o'qiyotganlarni o'zi 50 tasi zayyulanga tashlaydi, mana byudjet asosida o'tkazib bering, unaqa bering, unaqa bering. Qiyin masala. O'zbekistonga perevod olib ketishga qiyin bo'ladi. Kontrakt asosida tushadi ko'pincha. Lekin O'zbekistondan byudjet asosida o'qib turgan bolalar ber kelib, studentni biz byudjetga student ani ololasizlar bemalol. Universitetga perevod qilib. Perevod qilasizlar byudjet asosida. Yaxshi, hozir kimdir mana byudjet o'qiyotgan bo'lsa O'zbekistonda, ha, bemalol Rossiyaga byudjet asosida. Shunday bo'lsa, конечно, men o'ylayman bu yaxshida, challenge-da o'ziga. Katta shaharga, yangi atmosferaga o'zini tashlash, o'zini nolda sinab ko'rish buzur. Endi yana bir mavzu, o'qishga kirmoqchiman. O'yladim, hozir bu yil kech qoldim. Qachongacha o'qish kirsa bo'ladi вообще? Hozir 2024-yilga oktyabrda oxirgacha. Avgust, sentyabr, oktyabr, oktyabrda oxirgacha? Da. Kontrakt? Kontrakt asosida o'qishga kirsak bo'ladi. Yoki vecherniy, bu zavochniy, vecherniy asnovnoy yerda potok, a ochniyga kiraman deydigan bo'lsa, ular avgustda oxirida o'z manchi ochniyga kiradi. A byudjetga kiraman deganlarchi? Byudjetga kiraman deganlarniki hozir oblastlarda qoldi. Qabul kimda universitetida to'lmay qolgan bo'lsa byudjetni joylar. Atak Moskva polnosti yopdi manimcha. Hali ham polnosti. Yo'q, yanagi yil harakat qilmoqchi bo'lganlarga. Hozirdan harakat qilish kerak. Nima uchun hozirdan harakat? Shuni ham tushuntiring-da. Hozirdan harakat qilish kerak deganini maqsadini tushuntirib beraman. Dokumentlarni zaranga tayyorlab qo'yamiz. Birinchilardan bo'lib dokument topshiriladi. Bizda xizmat haqqimizni 7 oy, 8 oyga bo'lib, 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 o'zbekcha qilib, da, bo'lib, bo'lib, bo'lib bersa. Bersa bo'ladi. Shunda ularga sezilmaydi. Qanaqa qilib, masalan, 70 mingni 5000, 5000 qilib berib qo'ygan. A garantiya qanaqa? Byudjetga kirishi. Dogovor biz bilan dogovor tuzadi. U tomonlama, men tomonlama dogovor. Mana firmam reyestrda turibdi. Ertaga men qayergadir yo'qolib qoladigan bo'lsam, u narsa qachon bo'ladi? O'zbekchilikda bor-da, mana masalan, biz men ko'ryapman, Rustam Rahmonov tayinmanu, lekin bu bolani tanimayman. Bu o'qishga ko'p kirar ekan. Olib kelib sizni qo'lingizga, siz menga o'qishga ko'p kirib keling, dokumentlarni topshirib, yana ustiga pul ham berib ketish qiyin-da. To'g'rimi? Ishonch degan narsa bu. Masalan, kelib hujjatlarni sizga beryapti, dokumentlarni sizga beryapti. Pul beryapti yana. Misol bizda ikki tomonlama dogovor bo'ladi. To'liq dogovor asosida. Xohlasin, как бы
nima deydi, o'sha paytiga to'g'rilab. Risk qilmasa kim qayerdan biladi? Masalan, men aldoqchi bo'lsam, siz aldoqchi bo'lsangiz, u aldoqchi bo'lsa, unda o'zi harakat qilsin hozirdan. Hozirdan o'zi universitetga telefon qilib, o'zi harakat qilsin. Raz boshqa o'zi ham o'xshin kira oladimi odamlar? Endi как повезёт, aka, lekin menga bolalar aka oson aka o'zimiz kiramiz deb dokumentini olib ketgan bolalar, dokumentini kakimta obrazim topshirishgacha borgan, egzamindan yiqilib qaytib keldi. Balim yetmay qoldi, 20 bal yetmay qolgan ekan, qo'shtirib berib kirgizib bera olasizmi dedim, mana aytdim shu yer. Chunki u narsani iloji yo'qda boshidan biz bilan harakat qilish kerak. Sen to'liq keyingi yil yoki kontrakt asosida yordam beray. Yoki hozir shuni hal qilib bering, bilmam men kiraman deb o'yladim. To есть именно таки hozirdan ishonmayman deydigan odamlarga biz tomonidan договор tuziladi. A договорда hamma narsa yozilgan ekan. Mana yur adresim, domashniy adres, pasportni danlarim, hammasi. Bizga ne vigidna aka bir odamni aldab pulini olib ketib, butun umr qiladigan ishimizni yo'q qilib yuborish. A smisl takda mana bu hozir mendan so'radingiz, ofis qancha, mebellarga qancha xarajat qildingiz, unga qancha, unda smisl bor bir kichkinagina joyi 15 mingga arendavoz qilib tashlandiq joydan ertaga chiqib ketsa ham ne jalqi bo'ladigan joylardan olish kerak endi. Skordingiz kirguncha qanaqa proverka. Bu yerdan joy arendavoz qilish o'zi bo'lmadi. Bizni polnostyu sudlashmaganmi firma, firmada qanaqadir plaqa istoriyasi yo'qmi? Hamma-hammasini tekshirib chiqib, keyingina adobat qildi. Bizda smisl, maqsad unaqa emas, chunki bolalarni aldab pulini olib ketish. Naborot ularga yordam berib. Naborot ularga yordam berib, men aytayapman-ku, birlashaylik. Birlashaylik. Ertaga bu narsani razvivat qilaversak, amanda есть что развивать. Mana litsat, частный maktab, hamma-hamma narsasi. Достаточно bizda bolalar maktabga bormay yuribdi. Bu ota-onalar majbur bu yerga kelgan bolalari bilan. Shuni aytayapman-da. Da. Bolalar-ku maktab mayli, litsatga ham. Litsatga ham yosh-yosh bolalarini olib keladi, lekin ular ishlash kerak. Ishlash kerak. Da, a u ertalabdan kechgacha bir joyda turib turish kerak ular. Energiyaga misol to'lashga pul yo'q. Da, bizda hozir Klinskiy baza endi energiyaga aytib ham bo'lmaydi-da, qanaqa energiya tushib qoladi unga. Har qanday videolar ko'ryapmiz, uxlatadigan dori berib, o'zi maza qilib telefonda o'ynab o'tirib, undan keyin energiya nima kerak? Shunaqa. Aytib bo'lmaydi. Energiya degan narsa u уже это не государство, это не юрлицо. А юрлицо ularga проверка juda qattiq. Sanitarniy, ovqat tomonlama, vaspitatelnani, то есть, в принципе, ichida qanaqa tozalik, har taraflama tekshiradi. Shunaqa lekin. Da. To'g'ri. Hozirda endi bolalarga nima desam ekan? Foydali tomonlari. Yo'q, siz garantiya haqida gaplashaylik. To'xtab turing. Ho'p, garantiya. Men niyat qildim byudjetga kirishga. Sizga pulam olib berdim, misol dokumentlarimni ham berdim. Endi garantiya, men shu narsaga nima deysa qildim, garantiya menga kerak qanaqangidir. Qanaqa protsent garantiya, что men byudjetga kiraman? Men hozir protsentni soatnashenyada aytaman-u, i orqasidan po punktim hammasini tushuntirib beraman. 85% bizni bo'ynimizda, 15% uni bo'ynida. Bu qanaqa? Dokumentlarni topshirish, bizda oplatamizni qilib berish, orqasidan bizni ukazaniyalarimizga podchinyatsiya qilish, bo'ysunish. Shunaqa momentlar bo'ldi mana hozir. Dokumentini chiroyli qilib, perevod qilib, nostrifikatsiyalarini qilib, universitetga topshirib, egzaminlardan predostavish qilib, narsalarni egzaminlardan o'tkazib, original diplom 20-iyulgacha qo'limizda bo'lsin degan ukazaniyaga 1-avgustda chiqarib yuboryapti, 3-avgust уже oxirgi kun edi. Mana haligacha kelgan yo'q, hamma narsa qilingan. Hamma narsa, всё, bitta original diplomni olib kelib bersak, universitetga byudjetga o'qishga kiradi. Lekin olib kelib jo'natmadi, kech jo'natdi, в итоге опоздал, всё, o'qishga kira olmay qoldi. Telefon qilib bilmagandim, esdan chiqib ketibdi. Men nima qilay? Sharoitim yo'q edi, da. Menga shunaqa uyqudan turmadim, чтобы настроение bo'lish, ну, короче, mana shunaqa har qanaqa bahona bu holatda qanaqa, masalan, boshqa
organizatsiya qanaqa yo'l tutgan bo'lardi. I mana xayolimga ham shu yo'l keldi. Договорinda hamma aytilgan narsani biz qilib berdik. Hamma sharoitlarni qilib berdik. Lekin sen qilmading. Universitetga telefon qilib so'rading ham, sen byudjetga kiryapsan, original diplomingni olib kelib berdigan gapni ham eshitding. Hamma ayb uje sanda, bitta diplomni vaqtida olib kelib bermasliging. Uni ham boshida konsultatsiya qilayotganimda ham tushuntirib bergandim, to'g'rimi? To'g'ri. Hozir men всё uslugamiz vazirat qilinmaydi, chunki uslugamizga berilgan pul vazirat qilinmaydi, chunki usluga akazanya bo'ldi-ku. Desam ertaga sudlashgan taqdirda ham men yutib chiqa olmaydi. No tarbiyam yo'l qo'ymadiki, men unga aytayman. Men vazirat qilaman, i na etam s tobay poprashaymsa. Keyingi yil kirmoqchi bo'lsang, keyingi yil obrashatsa qilasan. Yoki de hozir kontrakt asosida kirib, 1 yildan keyin period olishing mumkin. Byudjetga. Byudjetga. Iloji bormi bu narsani? Kontraktga o'qishga. Kontraktda o'qishga hozir uspet qilmaganlar ham kontraktga kirib olsa, zato 1 yil vaqtini yo'qotmaydi, 1 yillik kontraktini to'lab turadi-yu, keyingi yil byudjetga o'qishga kirib olsa bo'ladi. Period qilib bera olamiz. Вот o'tirib bilan. Yaxshi. Rahmat sizga, rahmat rus qiz. Grajdanka RF. Ha, o'zimizdiklar emas, o'zimizdiklar bo'lsa, aytib xohlagan gapimizni gapirib qildirtirib olamiz. A именно таки он bilan mana shunaqa там ты должна нам предоставить degan gaplar bilan o'zini xodida qilib gaplashganimiz. Спасибо, но я пойду на платку туда. Menga hech narsa kerak emas, это моя вина, я пойду на платку. Через год перевод оберешь. Aytdim, да? Yaxshi. Ну, вот o'ylaymanki, вот гарантия. То есть мен прав болып турган жоюмда ям мен кылынган каражат дидим, кылынган каражат бу перевод, документ, медицинский справкаларыны каражатын алып калып, калганыны возврат кылып бараман дидим. Лучше биз хафа болып калайлык сандан, чем сан биздан хафа болып калганыңдан көрө деп, мана şu жолду туттум. То есть в принципе хама менен шунака, энди у деганы хамамыз оптым келишип алып, диплом алып бермейбиз деген эмес. Ölemem ki процент соотношение чунарлы. Да. Яхшы. Зөр. Эни караң. Чересиз окушка кирдим. Хамасы яхшы. Эни мана муаммолар башланды. Сессиялар, диплом ишләре ва хоказо, ва хоказо. Ну, то что була дигән нәрсә. Конечно. Да. Universitetga kirdim degani bu уже всё marraga yetdim degani emas. Mana shunaqa deb o'ylaganman-da. Akasima tutilganim o'sha bo'lgan ekan. 9 etajkali zinani birinchi poyqadami bu. Bu poyqadam qo'yib chiqib ketaverasiz dalsha. Universitetda mana siz dokument topshirdingiz i bizda orqasida dalsha сопровождение ketadi shu plyus ichida. То есть biz sizni konsultirovat qilishimiz dalsha. Bu o'sha xizmatimizga kiradi. И biz hozir qayerga borishingiz kerak, qayerdan studentskiy bilet olishingiz kerak, qayerga obshirishingizga joylashingiz kerak, qaysi paytgacha obshirishingizga qabul ketadi. Qo'ldan ushlab o'borasizmi yo o'ziga navigatsiya qilib o'zini yurg'izishga harakat qilamiz. Qo'lidan ushlab o'boradigan bo'lsak, o'rganib qoladi. То есть bolada razvivatsiya bo'lmaydi. То есть o'zlari oldindan borib gaplashib, qaysi holatda biz talpa qilib o'boramiz qo'lidan ushlab. Qachonki ular yig'ilsa bir kunga 15 ta bola yig'ilsa, da bitta sotrudnikni asobajdas qilib, borib joylashtirib kelishga muammo emas. A bitta borishga bular ishini tashab qo'yish kerak. Bulardan keyin topshiradigan odamlar ham bor-ku. Ularni ishini ham hal qilishimiz kerak. Вот, shuning uchun agar bular bir kunga kelishib yig'ila olsa, da. Но пока практика показывает, что не получалось так. Endi mana biz vaqtida shu diplom ishlarini, referatlarni, referatni nima deydi? Диплом ишми? Курсовой. Диплом иши, практика, сессия, зачет, экзамен. Ага. Хама-хамасыда біз курируйз қыламыз. Йордан берасыз ба? Йордан берамыз. Халқыса болады. Енді халқыса болады, лекин ики томонлама. Берді 50-50. 50% оны қолыда. Халқы берады. Халқы берады. Демак, 4 жыл оқыш тугатканымча, мен шу келіп офиста қылатын, менде мен шунақа муаммо ishim hal qilib beringlar desa yo'q demaysizlarda. Instagramimizga o'tib ko'rsa bo'ladi, Telegramimizga o'tib ko'rsa bo'ladi. Qana qilib 4 yil davomida biz bilan birga ishlab, diplom olib ketgan bo'lganlar. Biz hammasini qo'ydik. Vot Islom ham boya qizil diplomini ko'rsatdi. U ham masalan kelib
bizga uchrashish kerak edi. Atakka u ishni biladi-ku. Kimga nima yozish kerak, qanaqa qilish kerak, hammasini bilgani uchun qizil diplom oldi. Krasavchik. Точно так же, agar sizlar hayotingizdan 2 soatini shu universitetga ajratadigan bo'lsangiz, qizil diplom olish hech qanaqa problem emas. Endi yana bitta mavzu chiqadi shu yerda. Hozir qiyin masala bo'lyapti. Patent, patent olish, dokument qilish, registratsiya, registratsiyada juda ko'p muammo hozir. Mana shular haqida nima o'ylab qarasak-da, hisob kitobini olsak agar patent, har oy to'lashi, registratsiya to'lashi, yana ofitsialni o'zi ishga aformitsiya qilish kerak. Agar ofitsialni ishga aformitsiya qilinmasa, patent annulirit bo'ladi. Xullas, yana keyingi keladigan muammolar bor hali, yana gozduma o'ylab chiqyapti, nu, o'ylab ko'ryapti, birikta takliflar chiqqan, uni o'ylab ko'ryapti. Agar ular ham qo'lingga tushsa, yanada katta muammolar boshlanadi. Lekin bir narsa bu, studentlar bu muammolarni hammasini sakrab o'tadi. Shunaqa. Men o'zim boshidan ishga deb kelmaganman. O'qishga kelganim uchun men hozirgi bolalar gapirib berayotgan problema men uchun tushunarsiz. Notanish holatda. Men neujeli sizlarga shuncha qiyin deb qo'yaman. Lekin hozirda studentlar уже bir nimalar qilib ochniyda ochniga kirsa, ochniga kirganligi уже avtomatik obshizhitsiya beriladi. 750 rubl obshizhitsiya bir oyga. Orqasidan bepul registratsiya 1 yilga. Bepul registratsiya 1 yilga. Registratsiya 1 yilga. Meni qarangda, keling mana shu bitta hisoblaylikda. Hozir registratsiya necha pul bir oyda? Bir oylik necha pulga registratsiya qilyapsiz, o'g'a? Bir oyga, 3 oyga. 3 oyga necha pulga qilyapsiz? 10 mingga registratsiya qilasiz. 10 mingni 12 mingni 3 ga bo'lasiz-da, 12 ni 3 ga bo'lasiz. Ko'paytiramiz, 4 ga bo'ladi. Da, 4 ga bo'ladi. 40 ming. 40 ming. Uje kontrakt pulining yarmi chiqdi-da? Yarmi chiqdi. Registratsiyadan. 1 yillik registratsiya. Bu yerda bepul-ku? Bepul. Bu yerga registratsiyaga berayotgan pulini, просто так havoga berayotgan pulini, u registratsiya bazadan chiqadimi yo'qmi bilmaydi o'zi. Ha, bir oydan keyin olib chiqib tashlaydi yoki 15 kundan keyin. Nu, po faktu ham shunaydi. Ha, bu hozir kontrakt pulining yarmini beryapti. Shunaqa. Plus 700 rubl sentrda obshitsiyada yashayapti. Obshitsiyaning sharoitlari qanaqa? Bormi sizda videosi? Menda videosi bor, tashlab beraman. Hozir mana Islom Mo'zi ham obshitsiyada yashayapti. Seriozmi? Da. Ha. Obshitsiyani har qanaqasi bor. Повышенный комфорт. Seriozmi? Комфорт. Эконом. Lekin narxi? Narxi повышенныйki 6000 rubl. Kulguli. Lekin sharoit? Sharoiti zo'r, bitta o'zi yashaydi. Bitta o'zi yashaydi. Da. Семейный общежитие bor, то есть oilaviy yashasa bo'ladi. Bola-chaqa o'qitadi. Bola-chaqalari bilan. Ularni ham obязательно registratsiya qilib beradi. U necha pulu? Семейный общежитиеni bilmadim, u ham примерно плюс-минус ular bitta xonada yashaydi, ular bitta xonani 7 mingdan 8 minggacha. Qaqiling 10 ming. Boring 10 mingdan. Hozir 10 mingga qayerdan topasiz? Yo'q. Ya'ni tim bo'l, qarang, 10 mingga obshitaga i tim bo'l 1 yillik registratsiya bepul. 1 yillik registratsiya bepul. Ayrixotin agar registratsiya oladigan bo'lsak 40 mingdan 80 ming registratsiyaga berdi. Biz hali o'rtacha narxda oldik-da. Nima uchun odamlar bo'lmasam ko'pchilik kelib o'qishga kirmaydi, mana shu patent qiladi, ishlaydi. Bilmaydi, bilmaganligidan. Siz bilarmidingiz? Yo'q. Bilmod. Yo'q, men realni bilmardim-da. Bilmaganingizdan-da, hammasi bilmaganlikdan. Biz uchi mana hozir bu videoni kim ko'rsagina mana shu paytgacha o'shalar hozir znaniya oladi, bilim oladi. А бізді обязательно жу бро-броды су кеткенені көрсе интересно. То есть бізді больше деградацияны көрген лучше да, чем мамдақа файдалы видеодан. Образованный видеодан көрсе. Да. Унар саны көрерсе, уйқысы кеп қолады, ұқылап қолар ғазыр. Ұқылеткен қолатты кімдір көреткен болушы мүмкін бізді. Да, ғазыр мана ұқылай отыпты, көреткен болушы мүмкін. Шын үшін, нема дейді, бұл видеоны biz to'lka shorts orqali olib chiqib, minutni qilib bera olamiz ularga. Ochniga kirdingiz, obshizhitsiya, stipendiya, registratsiya, materialni pomoch, то есть sizda ukingiz bo'lsa, 18 yoshga to'lmagan, многодетный qilib sizga har 3 oyda bir marta 5000 pul beradi universitet. Dokumentlarni predostavit qilib berasiz. Studentski bilet. Studentski bilet. Bu studentski biletinglar bo'lsa juda ham nima aytib beray nima uchun? Chunki
Zoopark. Общий этот, нима деди, автомобильный индустрия вообще арзон болады. Метро, кинотеатр. Музей. Блин, преимущество жуда ям көп. Музей, қанақадыр концертлерге скидка. Вообще. Студентский билет болса, кітапханаларда нимадыр біз бепул подарок, яна нимадыр. Ну, короче, уны преимущество жуда катта, да. Только очень надо оқитканда. Да. Да. Вечерний билан завочный барып яна башына қатырмасын. Фараз қылыңда мына бюджетке кірдіңіз. Зор да? Маза. То есть, біз кіргенде ем, бізден фақат кені оқыш талап қылынарды. Бірінші курс бізді вообще непонятны болғанды. Түшінарсыз бізді, ұнақы бізге оқшаған одамды болмаған. Бізді бір мәт автобусды алып келіп түшіріп, Өзбекстанға қайтып кеткен. Дәліше өзі келі. А біз қазір апши жетсеге жойлашты, курсат, студентский билет қайырды, расынмы қайырге топшырыш керек, қайырге борыш керек, қачан оқыш бошланады, қайырда бошланады, нымы үшін көріш керек, қайырда көріш керек, қандай қылып олыш керек, қамы сауылыға жауап бар. Только терпение бұлан, осы біз қамасыға жауап берамыз. Жәке бір маты консультация қылып көп берамыз. Қазір ең зоры бұ РВПО. Очень ләге. Нима деген РВПО? РВП біласыз. Шыны олдыға РВП. Разрешение временное проживание. Енді разрешение временное проживание обучающимся. Бұл деген 4 ел патентам қолмайсыз. 4 ел штамп ұрберады. Паспорт ұрберады. Штамп ұрберады РВП-нікіні. Все. Мен ол олып РВП білан 4 ел. Бұл қанақы нымада оқыш кіргенге? Заочный ма? Очный ма? Фақат очный ма? Очный бөліп оқыш кірдіңіз. Да. Сізге печат ұрберді. Да. 4 елге РВПО. Документ қылып топшырады. Сақырбаға барып, да. Аха. Енді қараңды. Ма у РВП билан деялиги ишласам бўладими? А ошиндаги РВП из бўлмаса ҳам ишласангиз бўлади. А, бўладими? Студентскин кўрсатасиз ишларингиз. Да. Подработка биз подработка, баловаттар, там, биз ҳам грузчиклик қилганмиз, флайер тарқатганмиз. Одамлар оладими? Олади, нимага олмайди? Олади студентлар. Мана, маники почти 70% студент. А, тўғри, лекин 70% студент. А қолганлари вот битирувчилар, битирганлар ўша. Нарги қонада Мадина студент. Шербек. Учкарра студент. Хамма шок. Біз видеооператорымыз студент. Хамма студент. Кейгенені бірден ұпа комплектовыз қыламыз. Тюнинг. Яшаш осан бөл үшінчен ді? Да. Тұғыр ма? Еңгіл да бұлар. Еңгілік бөл үшінчен ді? Сразу еңгіл тортады. Вот біз стройкада ем көрдіңіз. Өзі ағызы білан айты берді, мәнге так лучше, выгодно деді. Оқышке кірді, сұрақ әдем ішіне ол бор әпті. Оқыш ішке, іші оқышке қалақты бермейді. Қалақты бермейді. Иш оқышке, оқыш ішке еш қачан қалақты бермейді. Нормальный? Да, только тогда, когда өзі ем қаракат қысы. То есть, абет кәче іш, абеттан кейін оқыш. Күндіз күні іш, кечкі пайд оқыш кеті бар береш. То есть, оқышы ташап қойыш доғыры кемайды. Құтты шынақы іші ташап қойғанды. Келин олсыз билан бір эксперимент өткізамыз. Манам ішке келдім Россияға. Сіз әм ішке келдіңіз Россияға. Үйкеуіміз әм Россиядамыз. Лекі сіз студент бөлдіңіз, ма одды ішші бөлдім. Қани, қасы бірімізді плюс бол үшін бір көрамыз олзы. Қараң, ман келдім, патент озын еш бөл? Ол іш, топшыр іш. 27 мін бұл Санкт-Петербургта. Келин өрттачы 20 мін дейлі. Енді қама шақырда қарқыл бөл үшін мүмкін. Қанша Москвада? 25 мин, 30 мин. Ну келе 22 мин олайлы бөлінсәм. 22 минге ма бор патент қылдым. Плюс нема яна расходым бо? Регистрация. Регистрация қанша? 10 мин. 10 мин регистрация қылдым. Квартирамға қанша төлеймен? Примерно қозыр. Өрттачы нарқты олайлы. Енді 10-та, 5-та боп тұрадыған болсыз, ғызеті 10 мин, 15 мин, 20 мин да? Келді минимальны қысоблай. Ма студент көй, бітті түсім қамбылан кеген ма? Бұрчак. Бұрчак ке, өн менге... Сіз студент ма, ма студент? Йо, сіз студент. Ма студент, сіз ішке кеген. Ма ішке кеген, ма сіз студент. Ма рөлім ап қоймен? Келін, өн мен мана яна, ма йот шымға, жойға кетті. И яна премьер нама ешім керек күні мадыр. Келін, өнге ем хозы, өртатча бір ойда қанча, өн мен 15 мен ер ма? Да, экономик бесес. 15 мен ем ма? Да. Примерно.
Xo'p, men endi nima rasxodim bu? Uje 57 ming bo'ldi. Ha, yo'lkira, ishga borib kelish. Troyka, troyka olasiz. Qanaqa troyka? Biz limit 2.5 ming. Hammaga avtobus, metro, marshrutka. 57 ming, 60 ming bo'ldi, xo'sh? Xo'p, yana nima? Nima yana rasxodim bu meni? Kiyim kiyinaman-ku baribir. Endi uyamda. Yo'q, endi uydan olib kelganman mahal birinchisi. Birinchi oyda gaplashyapmiz-ku biz. Ну, боринганни регистрациясы чыгып кетти, аркасыдан милисеге түшүп калды, яна 10 000 ягын такылды. Йо, келин, примерно орали 10 000 мара расход кылды. Расход кылды, мен ишке кирдим, лекин нолдо ма калып. Бу мен просто расход кылды. Карызга кылынадыган пул. А, карыз. Всегда карызды жорап, ишке чакырды өзүн алдыга. Оша, оша төлөйдү бешеба. Лекин мага карызым бу. Сизди карызыңыз. Хоп, сиз студент болуп келдиңиз. Агар мен университет болуп, университетке тапшыраман деп келадиган тагдырымда Manda vaşı dünya qaraş başqaça bu birinci orunda. İkinci orunda, ma agar man oldum ki keladigan bolsa, budjet asosida oqishga ochniga kiraman deb 200 mingdan 350 minggacha xarajat qilish mumkin. Universitetga qarab. Universitet topovoy yoki ne topovoy. Budjet asosida. Budjet asosida oqishga kirishga, da. Budjet asosida oqishga kiradi, orqasidan qancha? Keling, primerni 200 ming. 200 ming. 250 ming hisoblaylik. Bu 250. Bu 250 ming. 250 000 o'qishga kirishga, допустим, ketadigan xarajati, dokumentatsiya, balobattarlariga. Uning orqasidan yana nima keladi? Obshchestvoga joylashish kerak. Unda xarajat yo'q, chunki hammasi komplekt dokumentatsiya qilib bergandan keyin hammasi ichida bo'ladi. RVP oladi. Dokument. Bepul, da. Bu ham dokument. RVP. Har yili patent qilmaydi. Patent qilmaydi. Agar RVP olmagan taqdirda ham patent qilmaydi, chunki ochnida o'qiyotganlarga bepul, bez patent ishlash huquqi bor. Bor, bor. Aha. U zakonda yozilgan. Shuning uchun RVP ruxsat berib qo'yishdi-da ularga. Ha. Ertaga o'qishni bitirib shunday diplom olgandan сразу VNJga topshirish uchun. A VNJ degani bu как гражданство degani. Всё. Registratsiya agar RVP bilan RVP olmayman degan bo'lsa, registratsiya bepul. Puli yo'q unga. Bitta obshchestvosi 750 rubl. Oyiga. Oyiga. 750 rubldan boringki 5 minggacha, может, o'zim turaman deb qolar, yana nimadir deb qolar, tam komfort xohlab qolishi mumkin. Xoh komfortiga qarab xona ajratib beradi. Bu 750 rublni ham hisoblagandan keyin beriladigan pulni ham hisoblaylik. Menga stipendiya beradi 2.5 ming, pakka 3 lik. Har oymi? Har oy. Har oymi? Har oy 2.5 ming pul beradi. Bu deylik, keling, nimani qoplab yordi? Bu obshchestvoga ketdi. Obshchestvodan qoplab yordi. Hozirroq cho'nchagingizda bir borib abet qilib kelishga pul qoldi. Abet qilib kelishga pul qolyapti. Har 3 oyda agar основаниясы bo'lsa, otasi yo'q, onasi yo'q, kam ta'minlangan, многодетный bo'lsa, har 3 oyda bir marta 5 ming pul beradi universitetdan. Bu universitet beradi. Universitet beradi studentga. Bu yana 5 ming plus kopilkaga. Orqasidan круг общения, то есть uruslar bilan, o'zbeklar bilan, tojiklar bilan, hammasi bilan gaplashib, ularda har bittasida возможность bor qanaqadir. Ular bilan birga xaltura ish qilishlar. То есть borib chiqib keladi, bir мероприятияni o'tkazib beradi, там puliga 100 000 beradi, 4 kishi bo'lishi mumkin. 25 000dan bo'lishib oldi. Qaysi круг общения? Круг общения oladi. Aha. И самое главное, bu 4 yildan keyin qo'liga diplom olib O'zbekistonga nimadirda orqasidan ya'ni diplom bilan qaytishi. Demak, boshiga birta pul beradi, normalni pul ketadi. Kelinki 2000 3000 dollar. Ha? Xo'p, aka siz hozir siz o'zingiz 60 000 hisobladingiz-da bir oyligingizni. Boringki 250 000 beradigan bo'lsa ham, bir marta o'qishga kirib olishiga xarajat qiladigan bo'lsa, uni, пожалуйста, 12 oyga bo'ling, masalan 1 yilga. 20 mingdan tushyapti. 1 yilga bo'ladigan bo'lsa 20 mingdan tushyapti. 12 ni siz 4 ga ko'paytirsangiz 48 oy. 250 mingni 250 mingni siz 48 ga bo'lsangiz 5 mingdan tushyapti. Oyiga. Ammo hozir dalni vreme ishlayotgan bo'lsam patent bilan patentimni o'ziga men 5 ming to'layman. Siz faqat patentga oylikka oylik ketadigan xarajatingiz 5 ming. Masalan, shuni
250 4 yilga bo'ladigan bo'lsangiz, oy-moy 5000 dan to'lab ketadigan hisobda bu. Ammo har oyi 5000 dan berishim kerak. Tim bo'l yana har yili yana yangi patent qilishim kerak. Yangi patent qilishingiz kerak. I kirdi chiqdi qilishim kerak. Kirdi chiqdi qilishingiz kerak. A siz 4 yil o'sha bitta migratsionka bilan yurursiz bo'ladi. Kirdi chiqdi qilish shart emas. Kirdi qilish shart emas. O'zbekistonga borgingiz kelsa borib kelasiz. Borgingiz kelmasa, значит 4 yil shu yerda yurasiz. Mhm. Yaxshi-ku? Zo'r. Praktika bor. Praktikada o'zini yaxshi ko'rsatsa, rossiyskiy biznesmenlarning oldida lob qolishi mumkin. Ishga berib, stavkagada. Aman borib, o'g'a shu 4 yil davomida yig'gan pulimni bitta mashina olamanu, yana qaytib kelaman mashinani qo'yib. Bu mashinani yo taksilik qilaman. Taksilik qilasiz, taksilik qilgandan keyin zerikasiz, obratni qaytasiz. Chunki arzonroqqa sotib, Rossiyaning nonini yegan baribir O'zbekistonga borganda chetin yeto bo'lib qoladi baribir. Yana qaytib kelaveradi. Men tushunishim bo'yicha shunaqa, chunki ko'plar borib yana qaytib kelyapti-da. Boryapti, yana qaytib kelyapti. Yo, borib, mashina olib, biroy haydab, to'y qilib, mashinani arzonroqqa sotib, keyin qaytib kelyapti. Shunaqa. Chunki u ko'ryapti-da, mashinani obispechit qilish kerak, a unga soqqa kerak, soqqa yo'q. O'zini A siz ketyapsiz diplom bilan uje? Rossiyaning diplomlari bilan O'zbekistonda ishlasa bo'ladimi? Bemalol. Biz davlat universitetlari bilan ishlaymiz. Agar siz chastniy bo'ladigan bo'lsa, chastniy bilan siz ishlay olmaysiz. Chastniy diplom bo'lsa. Chastniy diplom. Sizda faqat davlat universitetlari? Bizda faqat davlat universiteti. Nechta universitet bilan dogovoringiz bor? Moskvada 5ta, уже 5ta, Piterda 2ta, 3-chisiga tayyorgarlik ko'ramiz. Mhm. Aman kirib boshqa universitetga o'qishga kirmoqchi bo'lsam-chi? Bemalol. Dogovoringizda yo'q. Dogovorimda yo'q universitetlar bo'ladigan bo'lsa, u bitta-ikkita случай, допустим, MGUga o'tgan yili bitta Sherbekda MGUga olib kirib berish kerak edi. Mhm. A bitta MGUga bitta studentlar ne interesda-da? 20ta. 20ta plus. 20ta bo'lsa ham sizga seriozni qaramaydi. И unaqa случайларда biz просто o'zimiz har bitta universitetda tanishim bor. Yo'l yurug'ini olib, o'zimiz buni qayg'uradigan narsasini o'zimiz qayg'urib qo'yib, ishini hal qilib beramiz. Ishini hal qilib berasiz. Farqi yo'q qaysi universitetga kirishdan. Yo, farqi yo'q. Qat'iy nazar. Faqat ular zarani kelish kerak. Hmm. Mana hozir ko'plar aytayapti, universitetga kirishim kerak, budjetga kirishim kerak. Aka, budjetga uspet qilmadingiz Moskvaga. To'liq hozir kontrakt asosida o'qish kirib, 1 yildan keyin pirovot olsangiz bo'ladi. Budjetga. Budjetga, da. A bo'ldi, bo'ldi, topshiraman, davaychi. O'sha 1 yil ham kuyib ketib qolmasin. Yoki hozirdan keyingi yil budjetga harakat qiling. Hmm. Ne, в любом случае, men o'ylaymanki, bu foydali. Birinchidan o'qish, obrazovanniy bo'lish, ikkinchidan kurug obshenniy aytganingizda, uchinchidan diplomli bo'lib bir kasb egasi bo'lish, o'zingizni, to'rtinchidan berda FMSdan qo'rqib, militsiyalardan qo'rqib yurmaslik. Ha, juda boshqacha bo'lasiz. Masalan, men universitetga kelganimda boshidan mana va o'zim student bo'laman deb kelganman-da. Mhm. Boshida qiyinchilik bo'lgan. Paka yangi davlatga moslashib olish ito. Bu 1 yilda bu. Da, 1 yil. Bu 1 yil. 2-chi yildan уже o'zimiz harakat qilib, bolalar bilan joyga bor, bu ishga bor, klubga borardik, kinoga borardik, velik uchardik. То есть bizga почти hamma narsa xalyap edi. И в итоге menda xayolimda ishlash degan narsa bo'lmaganda, i 2-chi kursda men universitetga ishga o'zim start qilayotgan narsamni ham ko'rsangiz, уже toza joyga kresla серьёзно адамлар билан ишни бошлаш. То есть это не имеет значения, может быть, тоза жой деганда, масалан, строительный юнолишда ўқиётган бўлса, бориб строительный компанияга ман студентман, ишга олинглар деса олади-да. Нимани билишини кўрсатиб берса. Худди шунақа иш уровень ишни бошлаш уровени юқорироқдан бўлади. Ўзингиз ўйлаб кўринглар. Ҳозир ҳамма жойда мен бўлиб кетдик-ку. Ручка билан ишлаш осонроқми ёки ғиш биланми? А, танлайла. То есть подними ручку, дейді. Да. Подними это, конечно, что. Теперь подними кирпич. Какой легче, дейді? Ручка. Танлау har doim o'ylayman odamni o'zidan. Да, o'zida, да. Просто bizda ko'pincha har yili yoz boshlandi desa, hamma reklama berib boshlaydi-da. O'qishga olib kirib beramiz, o'qishga nima qilamiz. То есть undan 9 oyi boshqa ishlar bilan shug'ullanib yurgan bo'lsa, 3 oy yozda o'qishga kirish boshlandimi? Sirozi o'qishga olib kirib beramiz, shunday qilamiz. I ular mana bular bir marta pulini yig'ib, qadri yo'qolib qoladi. Ot o'shalarni deb biz bizga ishonch kamroq bo'lib qolyapti. No ishonganlari ko'p. Hozirda biz
200 yaqin odam byudjetga uje dokument topshirgan, prikazi chiqdi. Mana hozir Instagramga o'tib podpisatsiya qilib qo'yadigan bo'lsa, har bittasini 30 ufni olamiz. Masalan, boshda qanaqa bo'lgan? Bu 200 ta odam byudjet kirdi. 200 ta odam byudjet. 5 ta dedingiz-ku hozir videoda. Ochniga. Ha, ochniga. Da. Aha. I to ochniga kirgan bu ekonomik to'g'risida gap ketyapti odam. Ha. Biz siz bilan ekonomikaga gapini ochganimda 17 ta joy ekonomikaga bergan deganimda siz aytdingizki, nechta hozirda kirgan ochniga dedingiz. Men 5 ta ekonomikaga kirganini aytib berdim. 17 ta dokument topshirib 5 tasi kirganmi? Net, 17 ta byudjetni joydan 5 ta ekonomikaga bolalarni o'qishga olib kirdim. Ha. Na minutku, bu 17 ta joyga 1000 ta dokument topshirilgan. 1000 ta dokument shu universitetga, shu направленияga byudjetga kiraman degan. 1000 tadan 17 tasini terib oldim. Yo, hammasiziki. Yo'q, aka. Ha, 5 tasiziki. 5 tasi maniki. O'rislar ham o'qisin. Ha. Telefon raqamlarni ekranga qo'yib qo'yaman. Bemalol murojaat qilish mumkin. Da, agar sizlar telefon raqam sizlarga udobni bo'lmaydigan bo'lsa, pastga silka beraylik. Aha. O'sha silkaga o'tib, bemalol danlilarini to'ldirib, bizga zayavka qoldirsin. Biz bemalol zayavkalarga javob beramiz. O'ziga udobni bo'lgan vaqtida zayavka qoldiradi, biz kim bo'lmoqchi, qaysi universitetga bu yil topshirmoqchimi, keyingi yilmi, ismini yozib qoldiradi. Biz telefon qilganda assalomu alaykum Rustam aka deb uje bemalol telefon qilamiz-da, chim. Assalomu alaykum, kim edingiz, ismingizni ayting degandan ko'ra. Pastga silka tashaymiz. Bemalol. Silkaning ustiga bosasizlar, danlilarni. Nomer telefon, ismingizlar, nima bo'lmoqchi, nima savol. Qiziqsanglar o'qishga, kiringlar, to'ldiringlar, farqi yo'q. Hamma narsa niyatdan-da, birinchi niyat qilasizlar. Keyin Xudo qilgan niyatingizga yarasha beradi, keyin u yoqqa o'xshab ketadi. Shuncha kimni o'qishga niyati bo'lsa, harakat qilmoqchi bo'lsa, mana shu silkani qo'yamiz. Kiringlar silkaga, shuna o'zingizlarning ism, familiyalaringiz, kontaktlaringizni qoldiringlar. Qolganini o'zingizlar sizlarga chiqib, va chiqib o'zingizlar gaplashib, hammasini kelishib olasizlar. Tushuntirib beramiz-da. No, ota-bobom o'qimagan-ku, menga kim qo'yibdi o'qishni demasdan, shu o'qimishli oilasi puskay birinchi bo'lib sizlardan boshlansin. O'qimishlilar oilasi? O'qimishlilar oilasi. O'qimishlilar oilasi birinchilardan boshlansin. Yo, o'qish kerak. Chunki o'qigan bilan o'qimagan bolani farqi bor-da baribir. Gap-so'z. Obrazovanniy bilan ne obrazovanniyni? 100%. Birinchi o'rinda gap-so'zida. Shunaqa. Birdan bilib olasiz. 100%. Birdan qarang, ne obrazovanniy, obrazov. Yo'q. Sizdagi boshqacha. Yaman o'qiganman. Siz o'qidingiz-ku, 4-kursda tashadingiz. O'qing, 4-kursni yana 6 oy qolganda tashadim. Nimaga tashaganimni hozirgacha bilmayman, yaxshi. Aka, sizga уже ish boshlandi. Ish boshlangandan keyin o'qishga уже foyda nima? Men o'zimnikini topdim. Vaqt ajrata olmay qoldingiz. I sizda boshidan как бы yuridikskiga topshirilgan, a sizning yo'nalishingiz уже boshqa yo'nalishda ish ketib qoldi. Ikkinchisi, siz o'zingizga o'zingiz tushundingizki, bu meniki emas. Bu sizning biz yo'nalishingiz. Lekin hozir topshirgan bo'larmidingiz masalan? Da, nimaga topshirgan bo'lardim, bilasizmi? Уже o'zim qiziqqan sohalarga, marketing masalan yoki kino industriyaga qanaqangidir направленияларга. Yo bir prodyusirovaniya mana shu narsalarga topshirish nima bo'ldi? Xohishman bo'ldi. Chunki как это всё изнутри выглядит, а? Основасы qanaqa bo'ladi? Biz bilamiz-da, misol o'zimiz uchun marketingni ham bilamiz, prodyusirovaniya hammasini bilamiz, lekin вообще opit hech qachon baribir u yerda aka boshqa dunyo. Boshqa dunyo. U yerda professorlarni o'qitib olasiz-da, u narsalarni professorlarni, u odamlarni o'qitib olsangiz, boshqacha baribir. Baribir nimadir olasiz-da. Ya, u 100% в первую очередь знакомство olasiz. O. Связ olasiz. Birinchi o'rinda uni dadasi qaysidir anu prodyuser, qaysidir aktyor. Qaysidir оборудование. Qaysidir оборудование, qaysidir там studiyasi bor. Короче-да. Блин. Вот это как минимум siz siyosiy bir harakat qiling-chi bu o'qish siyosiy realni kiraman. Kirasiz. Atvichayu kiraman. Gap yo'q. Moskvaga kiraman onasini ham. Gap yo'q. Chunki Moskvada-da hammalar. Da, hamma Moskvada. I siz просто kontakt terib chiqib kelasiz, как минимум. 100%. Ular bilan do'st bo'lib qolish oson-da? Ha? Ular ochiq ko'ngil, bor og'zidagi ko'nglidagi gap og'zida. Menga legchi ruslar bilan gaplashish, chim. Ikkita yo'nalishga iloj bormi o'qishda? 10 ta yo'nalishgani o'qiyapti-ku, 5 ta. Ma marketing bilan prodyusirovaniyaga o'qimoqchiman.
Zor yo'nalishlar. Bu yil sizni marketingga kirgizish kerak. Aha. Keyingi yil prodyuseringga. Iloji bormi? Seriozmi? 100%. Siz mana qarang, ishonmaysiz-da, ko'ryapsizmi? Hatto meni bilasiz. Nechi yildan beri bilasiz? Qancha bolalar kelib ko'rdingiz? O'zif palov dokumentlarini ko'ryapsiz-ku. Lekin seriozmi bo'ladimi? Yo'qmi? Ну, то есть. Yo'qmi? Vaqtiga uspet qilamizmi hammasi? Ha, aytdim-ku, oktyabrgacha iloji bor. Nima qilamiz? O'qishga kiramizmi? Agar bor-ku, 100 ta kommentariya bo'lsa, o'qishga kiring deb. Prям tok show bo'ladi. Men qanday qilib o'qishga kirishim, qanday qilib nima desam bo'ladi. Ham o'qishni polni protseslarini ko'rsatib. Men qarang-da, hozir men 3-4 kurs o'qiganman. U yerga marketingga, endi birinchi kurs bilasiz, baribir oson, ikkinchi, uchinchi kursdan kirish iloji bor. Qarang, ikkinchi, uchinchi kursdan deyilmaydi u narsa, naоборот сократить qilinadi. То есть siz birinchi kursdan boshlab o'qiysiz, lekin sizga сократить beradi kursni. 4 yil o'qimaysiz, 3 yil o'qiysiz. Ha, da? Da. A ko'plar menga aytadi, "Ot, aka, meni ikkinchi kursdan сократить yuboring." Yo'q, ikkinchi kursdan сократить bera olmayman. Birinchi kursdan boshlaysan, заявление yozamiz, ускоренное обучение, допустим-da, nimaga asoslanib. Mm-hmm. Asoslanish sizni 4 yil o'qiganingiz. U spravkani olib, prilagat qilamiz. И orqasidan уже sizga сократить qilib beradi. Kerakmas fanlarni olib tashlab, o'qigan fanlaringizni olib tashlab, sizga 3 yil qilib berish mumkin. Yaxshi, nima problem? Так что komentariyani kutamiz, layklarni kutamiz, bosib yuboringlar. Ko'rsin. Sizga ham rahmat, vaqt ajratganingizga. Bemalol. O'ylaymanki, polezno bo'ldi. Xudo xolisa, Arslonbekda ham lichni brendi bilan shug'ullanyapmiz. Endi qattiq qolamiz. Ishlashga tayyorsiz. Zo'r bo'ladi. Строительный юнолиш, бу битта. Икинчиси бу образование, учинчиси пока хобби. Машина. Может быть, хобби ам бизнеска айланып кетип калышы мүмкүн. Машина. Да. Төртүнчү ам бу. Образованный семейный. Кен ашан контентсе зөр болот. Яна биласызбы канага? Өзбек рус алыпты. Бизде ийдиде шу нерселер, жүрөсүңбү? Рус манака депти өзбекке. Gap qaytarib beriga. Mana shunaqa narsa ham. Ovqat qildibdi. Bolani ko'tini yub keldi-da. Osh qilolmabdi. Qarochi, choy bermabdi. Zavtrak uxlar ekan, ungacha uxlar ekan. Qarochi deylar ko'p. Gavio. Sog' bo'ling, ishingizga ro'y. Sog' akis, rahmat aka. Gazini bo'lsin. Всё у тебя получится, только газ dedi-ku. Может быть, подписчикларга bu narsa podarka qilamiz. Nima podarka qilamiz? O'ylab ko'rganim yo'q. Может быть, bir biron bir narsa siz bilasiz bularni. Endi o'qishga olib kirib qo'yish sizni ishingiz. Kelinglar, siz orqali kelganlarga 10% skidka qilib beraman. 15. Ya bering. Na mayli. 15. 15. 15% skidka. Men tarafdan birinchi telefon qilasizlar, narx-navo so'raysizlar, bilasizlar, kelishasizlar, aytasizlar-ku, Rustam aka. Shunaqa deysizlar. Sizlar 15 kelsalar. 15 deysizlar, gap yo'q. Bo'ldi, kelishdinglarki? 15% skidka. Kelishdinglarki? Ya, 100%. Bo'ldi. 5 tashaldik-ku. Ssilka pastda, telefonlar ekranda. Gap yo'q. Ssilkalar pastda, telefonlar ekranda, skidka тоже ekranda. Shunaqa. 4 yil obezpechen, короче, kelasizlar. 4 yil sizlar bilan biz og'a noq bo'lamiz. 4 yil hojatingizni chiqaramiz. Shunaqa. Так что, gazin bo'lsinglar.